assalomu alaykum qadrli sportsuz youtube kanali va sayti muxlislari mana bugun o'z formatimizdagi intervyularni navbatdagisini e'tiboringizga havola etamiz bugungi mehmonimiz o'zbekiston terma jamoasi o'zi umuman o'zbek klublari muxlislarimiz orasida juda yam yaxshi tanish bo'lgan barchamiz uchun number nambuvan muxlis deb hazillashib jurnalistlar orasida shunaqa atama bor o'zbekiston terma jamoasini eng jonkuyar futbol muxlisi abdurahmon aka fozilov assalomu alaykum vaalaykum assalom aka okay, yaxshi keldingizmi tuzumisiz alhamdulillah xudoga shukur uh, taklifimizga yo'q demay kelganingiz uchun rahmat agar tayyor bo'lsangiz savollardan boshlaymiz qiynab qo'ymasangiz bo'ldi savol harakat qilamiz harakat qilamiz chunki bundan oldingi efirlaringizni ko'rdik xudo yeah, xohlasa bu safar aka nima deydi siz bilan darddan suhbatlashamiz nima uchun chunki men ham sizga o'xshagan futbol muxlisiman osonroq bo'ladi chiqishishimiz chunki bundan oldingi balki soha vakillari bilan qarama qarshi bo'lganimiz uchun ozgina muammo bo'lgandir lekin Uh, man shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak man o'sha yosh bola paytimda adamlar bilan futbolga tushganimizda sizga rosa havas qilardim aytingm nimaga nimaga chunki siz futbolni mazza qilib tomosha qilardingizda jon kuydirib u yoqqa yugurib bu yoqqa yugurib man o'ylardim qani man ham shunaqa joy shunaqa o'shanda adamlarga aytganman shunaqa institut bormi shunaqa odamlar o'qiydigan kollejmi bormi deganda yo'q bunaqa odamlarni o'shanda adam aytandilar bunaqa odamlarni milliontani ichidan bitta tanlab olishadi omadli odamlar deyishadida de buni savollardan so, boshlaymiz endi birinchi navbatda biza sizni uz, uz, o'z bizani muxlislarimiz o'zi umuman o'zbek futbol muxlislari siz haqingizda aytarli hech qanaqa ma'lumotga ega emas bilishadi siz o'sha amir temur libosida shu boks bo'lsa ham futbol bo'lsa ham shu nima xalqaro vatanimiz sharafini himoya qiladigan arenada sizni ovozingiz borda sizni faqat shu tomoningizni bilishadi endi siz aslida kimligingizni nasib yaqin bir soat bir yarim soat ichida ko'rsatib berishga harakat qilamiz abdurahmon aka nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgansiz man o'tgan asrni bir ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yil yigirma oltinchi dekabr kuni oddiy oilada qo'qon shahrida tavallud topganman onam uy bekasi bo'lishgan dadam rahmatli sirk artisti bo'lishgan san'atkor bo'lishgan o'sha bitta butun dorvozlar guruhi oldin bir siz haligi to'ylarda yoki katta katta bozorlarda katta dorlar qo'yishadi o'sha dorilarda o'ynaganman yoshligimda o'shanaqangi şey, bir dorbozlar oilasida tug'ilganman shu uchun ozgina haligi uyalish yo bir tortinish degan narsalar yo'q hozir ham mana qirq besh bo'lsa uncha muncha to'ylarni davrasini bermayman hech kimga shu oddiy oilada tug'ilganman opa dadam ya'ni dodam rahmatli oddiy savdogar bo'lganlar balki o'sha hozir savdogar bo'lganlari ham manga sal ta'sir qilgandir qanaqa shu ot aravada eshak aravada viloyatlardan viloyatlarga narsalarni olib borib olib kelib sotib shu savdogarlik bilan shug'ullanishgan o'sha balki dadamga ham tortgan joyim bor dadamga ham tortgan joyim bor alhamdulillah onam borlar onam oddiy farrosh bo'lib ishlaganlar uy begasi bo'lgan farosh bo'lishgan shu oddiy bir oila qo'qon shahrida bir falakni gardishi bilan to'qson birinchi yil biz dadamdan ayrilib qolganmiz dadam olamdan o'tganlar man o'sha payt o'n uch o'n to'rt yashar bola edim juda yam qiyin davrlar bo'lgan o'sha davrlar bilsangiz haligi bunaqangi kuponchalar bilan non olish bo'lgan shunaqa bo'l endi u payt bilmasligingiz mumkin nonni olish yo bir yog' yo bir narsa sotib olish uchun magazindan mahalladan borib turib kichkina kichkina kupon olardi shunaqa davrlarda yashaganmiz o'sha qiyinchilik davrlarda ozgina chidolmasdan shu qaysi misolda chidaolmasdan oilaga yordam berish maqsadida to'qson ikkinchi yilni boshida toshkentga kelib yuborganman ana o'shandan beri toshkentdaman sizni yaxshi qabul qilibdi toshkent demak juda yam yaxshi qabul qildi lekin bir narsani aytishim mumkinki oson bo'lmagan bir alisher degan surxondaryolik o'rtog'im bo'lgan shu bilan yotoqxonada yotoqxonasida yashaganman juda ko'p ishlar bilan shug'ullanganman asosan shu savdo sotiq chorsu bozorida narsalar sotganman avtovokzallarda endi o'sha payt shunaqangi bir vaqt bo'lganki kitob o'qishni yaxshi ko'rardim o'zim do'konlarda o'sha mustaqillik bo'lganimizda hali hali do'konlarda o'sha eski sovet davridan qolib ketgan narxlar bo'larda ya'ni o'sha nechidir tiyinli kitoblarni olardim yaxshi yaxshi bir kitobchalarni olardimda masalan o'n so'mga olgan kitobimni avtobuslarda yuz so'm ikki yuz so'mga sotardim chunki inflyatsiya bo'lib ketgan bu tomonda narxlar ko'tarilib ketgan lekin man borib olgan kitoblarim daftar anaqa bir ya'ni erni o'sha hali hali eslayman erni ayoli oldidagi vazifalari ayolni er oldidagi vazifalari degan kitob juda yam katta manga bir sarmoya keltirgan chunki avtobusga chiqqanimda asosan er xotinlar ketayotganda bir biriga qani mani vazifamni bilib olay mani vazifamni bilib olay deb shu kitobni olishardi o'sha kitob toshkentda barcha kitob do'konlarida tugatganmanda o'sha kitobni <coughs> juda <coughs> katta sarmoya keltirgan shun bilan boshlangan lekin shunaqangi uh, kunlar bo'lganki yotadigan boradigan joyim bo'lmaganda toshkentda shu to'qson ikki yillarda chilonzorda bir bog' bo'lardi di bog' eslolmayman bir mahallani ichida bog' u haligi ulug'bek bog' emas o'sha mahallani ichida yoz paytda kechalari o'sha bog'da bilyard stolini billyardxonaga kirib bilyard stol usti yopiq bo'lardi o'sha stolda yashab yurgan paytimham bo'lganda yotib yurgan paytimham bo'lgan u hozir to'qson bir to'qson ikkinchi yillar hidadi to'qson ikki to'qson bir to'qson uch o'sha yillar haqida gap ketyaptida mana nima deydi otangizlardan erta ayrilganingiz uchun hayotda o'z yo'lingizni topishingiz qiyin bo'lgan deb ma'lumot yiqqanda shuni bildim o'zingizni o'qqa ham cho'qqa ham hamma narsaga urib harakat qilib bu insonni qanchalik tarbiyali deb o'ylaysiz bunaqangi sizni o'rningizga tushib qolgan inson hammasi ham shunaqa suzib chiqib keta oladimi bu muammolardan yo'q suzib chiqib ketolmaydi ochiqchasi aytaman avvalo bu yerda ota onani boshlang'ich tarbiyasi juda katta muhim rol ijro etadi sababi yoshligimda bir marta sigaret chekkanmanda shu o'n yoshimdami sigaretni olib chekkanimda dadam bilib qolganda shu dadam ikki uch og'iz yaxshi gaplarni gapirishganda urmasdan so'kmasdan to'g'ri tushuntirgan to'g'ri tushuntirgan o'sha to'g'ri tushuntirgandan keyin man o'zim uchun to'g'ri xulosa chiqarganman judayam ko'p tarbiya berishgan qattiq tarbiyalarni berishgan manga dadam man asosan ko'proq o'zimni ongimni bilganimda dadam bilan bo'lganman dadam rahmatli bilan juda yam ko'p birga onamdan ko'ra dadam e, ushe, e, onam bilan ko'p bo'lganman o'sha lekin onam ham judayam ko'p qiyinchilik ko'rishgan buni man juda yaxshi bilaman katta qiyinchiliklarni ko'rishgan odam chunki mani hayotim bir boshqacha bo'lganda yoshligimiz qisqasi o'sha tarbiyalar keyinchalik ta'sir qilgan chunki man juda yam ko'p o'sha paytda toshkentda man bilan kelgan o'rtoqlarimni bilaman judayam ko'pi shu toshkentda yurgan o'sha o'sha avtovokzallarda yoki anaqalarda boshqa bir yurgan bolalar judayam ko'pi odam bo'lmadida ya'ni qaysi misolda hayotdagi yo'lini topmadi ya'ni o'sha oson pulga o'rganib o'sha oson pul bilan ketdida lekin mehnat qilmasa bir nima desam ekan man o'zim bir vaqtlari bir o'zimga vazifa qo'ygandimda mashhur aktyor bo'laman deb mashhur san'atkor bo'laman haligi mahorat aktyorlik mahorati ham borda sirkda ham ishlaganman ikki yil ishlaganman dadamni yo'lidan boraman deb toshkent davlat estrada va sirk san'ati kollejiga o'qishga kirganman mana hozir o'sha kollejni direktorlari karima opa zaripova o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xalq artistlari o'sha kishi mani bir ustozlarimdan biri aytmoqchimanki inson bitta maqsadga erishish uchun mana shu abv adan to yagacha bo'lgan joyni o'ziga ko'zlab olish kerak ekanda katta katta marralarni cho'qqigani mo'ljallash kerak orada qiyinchilik bo'lsa unga qaramaslik kerak ekan kurashaverish bo'lmadi deb boshqasiga yopishsangiz bo'lmadi deb boshqasiga yopishsangiz bo'lmas ekanda aktyorlik bo'yicha san'at bo'yicha bir ketayotgan paytimda sal men tushunib qoldimda bu bu meni yo'lim emas ekan qaysi joyda tushunib qoldi nima <laughs> voqea sizni bu narsani o'ylatib yeah, qo'ydi bu voqea biror bir narsaga biror bir narsa sabab bo'ladida biror bir narsa to'g'ri sabab bo'ladi ochig'i sirkda ishladim mana shu sirkda ishlaydigan artistlarni hayotur tarzini ko'rdim sal qiyinda ularga qaysi <laughs> ma'noda sirkda shu odam shu san'atni kasali bir zombisi bo'lishi kerak ekanda borini berish kerak borini berish kerak ekan man sirkda man qo'ygan programmalar uncha muncha aktyor anaqa sirk artistlari qo'ya olmagan ya'ni o'shu haligi baliq ushadigan qarmoq boru o'sha qarmonni uchimda o'ynab turadi bilasizmi yumshoq bo'ladi tor qiyri mana bunaqa kamalakka o'xshab qoladi bir ikki uch to'rt besh bir o'n uchtami laganni bitta qarmonda o'ynatganmanda shu ushlab turardim shu uchi bo'lmasa unga ozgina narsa qo'ysanz ham qayilib ketadi e o'shani qayrmaydigan qilib balans qilib boshimda ushlab o'sha uša laganlarni o'ynatardim haligacha birorta san'atkor artist buni bu nomerni qilmagan qaytarib birorta aktyor qaytarib qilmagan sizni <gulim> fishkangiz ekanda bu mani fishkam edi o'shanda birortasi qilolmagan ham u laganlar necha marta mani boshimga tushib ketgan to o'sha boshda ushab turardimda и uni ham uzunligi bir yetti sakkiz metr edi ya'ni yetti sakkiz xuddi archaga archaga o'xshab shox chiqarardim oxirida uchdi uš, uš, bittasini qo'yardim endi uni ushlab turib o'ynatardim qisqasi burilish payti man ozgina dadam rahmatli bilan yaxshi yashashga o'rganib qolganmanda burilish payti ya'ni man yaxshi yeyishni yaxshi ko'raman xudo o'zi kechirsin balkim noto'g'ridir <laughs> yaxshi yeyishni yaxshi mashina minib yurishni yaxshi kiyinishni yo'q mana shu joyda adashasiz yaxshi kiyinishni yoqtirmayman nima to'g'ri kelsa o'zimga mos bo'lsa kiyib ketaman qimmat kiyim umuman olmayman orada bir <laughs> bir bo'lib qoldi shu haligi bir ikki marta masalan hozirgi pulga aytaylik bir besh yuz ming so'mga bitta bir shim olib kelgan paytimiz ham bo'ldi lekin bu o'sha payt bir marta ikki marta bo'lib qoldida haligi bir osonroq pul kelib qolgan paytda yo'q o'shanda man ham qaytdim mana hozirgi bu bepul bu ham bepul bu ham bepul shimimni esimda yo'q bir yuz minggami olganman masalan shunaqa aytmoqchimanki o'sha paytda sirkda ishlab yurgan paytimda manda pulga ehtiyoj ko'p edi ya'ni aytdimku yaxshi yurishi yaxshi ovqat yeyishni yaxshi yurishni yaxshi ko'rardim sirkdagi oilam oyligim yetishmasdi keyin san'atni chetga asta chiqarib qo'ydim asta chetga chiqarib qo'ydimda tirikchilik bilan shug'ullanishni boshladim va topishni boshladim asta asta shu tirikchilik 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 bilan o'sha payt ya'ni shu ozgina qiyinchilik <gain> shu san'at yo'lidagi hozirgi aytdimku bitta adam bagacha Ma Ma man o'sha o'sha yaga bo'lgan manzilimga bu yo'lda yetib borolmasligimni bildim man yaxshisikeyin bir fikr qildim to'xtatdim bir yaxshi bir biznesmen bo'laman zo'r bo'laman keyin o'zimni sirkimni ochaman tushundingizmi baribir yurakda sirk bor ekan bor hali ham bor sirk yurakda man har qanday toshkentga sirk kelmasin tomoshasiga albatta bolalarimni olib boraman yangi sirk bir xil payt afrikani sirklari keladi rossiya ha keladi bolalarimni olib albatta boraman har bir yangi yil sirk o'sha qayta qayta bir xil tomosha lekin boraveraman baribir chunki baribir sirk bu kasallikda ham bolaligingiz o'tganda bolaligim o'tgan hozir bir narsa aytsam ishonmaysiz man o'n ikki yoshligimda ustimdan moshina o'tardi o'n ikki yoshligimda yotardim dadam rahmatli bilan shu rekvizit bo'lgan ekansizda rekvizit emas man judayam bir shunaqangi qiyin nomer edi bu o'ta yotardim shu bitta yog'och katta bir mana shunga o'xshagan katta bir yog'och qo'yishardi ustimdan u yog'ochga ikkita bir uzun uzun yog'och haligi moshinani g'ildiraglii shunday jigulilar <laughs> jiguli jigulilar shunday o'tib ketardi ustimdan bu sirkda bo'lyaptimi yoki ani to'y hashamlardagi bayramaa hamma joyda bo'lardi hamma joyda sirkda ham bo'lardi to'y hashamda ham bo'lardi e, faqat hamma nomerlarimda bir ikki marta hozir уже haligi savolingizdan o'tib ketib bo'ldika biz ya'ni <laughs> mana shu qiyinchilik mani boshqa yo'lga boshladi va o'sha aytmoqchi eng yomon ko'rganim savoldan qochadigan odamlar borku boshqa javobga o'tib ketib qoladi aylantirib haligi yo' yo'q biza siz bilan suhbat quramiz bemalol aka o'sha sirkda agar sirkka o'tib ketgan bo'lsak ikki marta judayam bir fojiaviy narsa bo'lgan bir marta ishonasizmi mani bitta nomerim bor di bu ham eksklyuziv nomer hali hech qaysi san'atkorni artistni ko'rmadim bu nomeridi man shu darajada o'zimni pressimni bir kuchli bir shug'ullantirgandimki boshimni uchi bitta stulda tovonim bitta stulda o'rtada most bo'lib qolardi ko'prik bo'lib qolardim ustimga shu o'sha davridagi qani eng og'ir kim deyishardi shu yuz kilolik bitta semizni chiqardi çıkardı. ustimgachiqardim mana shu most bo'lib o'n ikki yashar bola o'n yashar bola ko'tarib turardim bu narsa где то bu nomer sakkiz yoshimdan boshlangan bo'lsa sakkiz yoshli bola kamida bir yuz kilolik odamni shunday pressda ushlab turadi hozir ham buni qilib bera olaman xohlasangiz hozir ham o'sha narsa qolganman turardim tagimda qo'rqinchli bo'lishi uchun shishalarni sindirib qo'yishardi butulkalarni ko'rganmisizlar sana darvozalarda o'shanda man chiqqanimda и buni haligi kulminatsion nuqtasi o'sha odamni man belimda o'ynatardim mana bunaqa qilib tushunyapsizi o'n ikki yoshsiz ha o'n ikki yosh odam o'ynatardim hozir ishonmaydi bunga o'ynatardim o'sha o'ynatayotganimda bosh tomonimdagi stulni oyog'i sinib ketib qolgan man ushlab turganman stulni oyog'i sinib ketib qolgan va man o'sha shishalar bilan o'sha odam bilan odamni shishalarni ustiga tushganman hali hali belimda orqamda o'sha shishalarni bir yigirmata yirtiq joyi borda shramim bor sirkdan yomon esdalik qolgan bo'lsa ham lekin yurakda qolgan yo'q yomon esdalik qolmagan bu sirk bilasizmi nechta nechta işte, haqiqiy haqiqiylari bizda hozir sirkdagi emas chiqadi hi hi ha ha qilib haqiqiy artistlar judayam ko'p bizni toshkent sirkimizda buni ochiqchasi aytaman лишь бы yosh bolalarni bir biridan sakratib bir biridan anaqa qilib ha bo'ldi sirk vaqt o'tkizdi yo'q sirk masalan sirk juda katta katta shvetsariyada bir shunaqangi sirklar bor bitta tomoshasiga kirish ming dollar turadi ularni lekin doim kirishadi kirishadi sababi u haqiqiy sirk haqiqiy san'atni ko'rsatib berishadi bizdachi hozir birorta bir нормальный bitta shu akrobatlar bor bir birini ustidan sakrab haligi dorlarda sakrashadi keyin bir marta ikkinchisi shu pichoq otishardi qornimga qoringa pichoq otishadi ha qorninga pichoq otishardi qorniga keladi kirmasdan qaytib ketadi buni ham o'zini uslubi bor pichoqni qabul qilish priyomi bor o'shanda sal e'tiborsizlik qilib qolgan nimagadir chalg'ib deb pichoqni bu adam rahmatli qo'yib yuborgan man nimagadir chalg'iganman pichoq kirib ketganda qornimga kirib ketgan ji nechi yoshsiz o'sha paytda taxminan o'n yosh bo'lganman man shu hali hali bor hali efirdan keyin ko'rsataman uni ham buni ham demak siz <laughs> nima deydi de anvi boshimdan ko'p narsa o'tgan shu bilasizmi eslasam shu narsalarni o'zim bir g'alati bo'lamanda nahotki shuncha umr ko'rdim deyman lekin ko'z ochib yurganday o'tib ketganda bu narsalar nima bo'lishidan qat'iy nazar man sirkdan hali beri anaqa qilganim yo'q vaqti kelgan shu o'sha payt orzu qilganman o'zim bitta katta sirk guruhini ochaman deb orzu qilib qo'yganman balkim hali vaqti kelganda balki o'zim bitta katta sirk guruhini ocharman inshaalloh orzuyingizga yeting o'zi nima deydi siz aslida hozir katta bir savdog savdogarsiz ish ishbilarmonsiz xudoga shukur o'zizni shaxsiy bizneslaringiz bor o'zi aslida siz o'zingizni ichingizda qaysi kasb vakili deb hisoblaysiz o'zingizni qaysi kasbga taalluqliman deb o'ylaysiz bilasizmi hozir bu savolni manga umrim davomida hech kim bermagan man hali ham shu o'zimni shu sirk artisti deb hisoblayman lekin mana qarang hozir asosiy foydangiz asosiy daromadingiz hammasi biznesdan buni orqasidan juda judayam katta plyus imkoniyatlarda lekin baribir o'sha qo efirdan oldin aytib bo'ldingiz qaterdan muncha rasvetka yig'digiz bilmadim lekin yo mana hozir man eshitib o'tiribmanda to'g'risi qoringa pichoq kirib ketsa yuz kilolik odam pastga tushsangiz bu qanaqa mehr bo'lishi mumkin shu bu endi manimcha qondan o'tgan bo qondan o'tgan ha dadam rahmatli bilan hozir mana endi masalan u paytlarda sirk san'ati boshqacha bo'lganda u paytlarda katta bir risk bilan shunaqa narsalar bo'lganda hozir masalan bir xil payt ko'rib qolasiz endi bu toshkentlarda чт yo'q bo'lib ketgan vodiylarda yog'och oyoq deydi hmm. mana bunchagina balandligida hozir bunchagina hmm. balandlikda yog'och oyoq o'ynaydi u paytlari yog'och hmm. oyoqlarni balandligi ikki metr bo'lgan biz o'ynaganmiz ikki metr ikki metr yog'och oyoqda o'ynalgan u yog'och oyoqdan yiqilsangiz boru u u dahshat yiqilasiz u bilan svet o'chadi o'chadida резко videolar tugadi deydiyu chiroq o'chib qoladi hozirgacha man o'zimni sirk san'atini bir kasbim shu dorvoz deb hisoblaymanda lekin biznes ham futbol ham yo futbolga kelamiz hozir qo'shmay qo'shmay mayli biznes ham turistik biznesimiz ham bor ya'ni yani o'zimizni savdogarchilikdan tashqari b ikki xil uch xil turidan tashqari turistik biznes hammasi man hobbi deb hisoblayman hobbi deb hisoblayman hali ham man qalban shu dorvozman sirk aktyorisiz artistsiz sirk artisti behazil shuning uchun bir xilga to'ylarga borganda har bitta futbolchini to'yida albatta sirkdan nimadir ko'rsataman bitta tryuk bor bor balki algar mana shu efiringizni halii o'rtasiganday qo'shib ketasiz man o'sha videolardan topsam o'sha to'ylardagi videodan sizlarga yuboraman eksklyuziv bo'ladi endi qarangdi mana hozir futbol muxlislari masalan stadionga tushgan muxlislar endi deylik paxtakor stadioni deylik siz to'qson daqiqa mobaynida deyarli hamma sektorda hech bo'lmasa besh minut bo'lasiz o'tirmaysiz bir joyda 'i yoki o'tirmaysiz yoki sizga shunaqa yoqadi bilmadim mana o'ttiz yettinchi sektorda o'tirsak sekt biza shu mm -hmm. o'yini bir o'n ikkinchi daqiqalaridami yoki o'yindan bir yigirma daqiqa oldin kelgan bo'lsangiz bir yetmishinchi daqiqada yana bir aylanib kelasizda mm -hmm. sizni hamma taniydi sizni muxlislarimiz bir futbolni haqiqiy shaydosi bir boshqacharoq aytganda devona sifati inson deb o'ylaydia futbolga jinnisi deng futbolni jinnisi jinnisi endi qo'pol astadi devonasi deganda futbolga jonini beradigan aslida abdurahmon akam o'zbekiston deylik mayli o'zbekiston deylik toshkentdagi eng katta savdogarlardan -e bittasi yo'q eng katta mayli endi biza endi bizarga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda ho'p ba'zida shu nima deydi anavi военныйlar o'rtasida bor mana shunaqa masofa saqlash degan narsa xalq sizni juda ham o'ziga yaqin olib yuborgani mana shu biznesinizda minusizga ishlamaydimi yo'q eng qizig'i boru hozir siz bir narsai mana shu biznesimni bizneslarda so shu savdo sotiq narsa ishlarimda ishonasizmi man o'zimni ishonchli vakillarimga topshirib qo'yganmanda hammasini shogirdlarim jigarlarim do'stlarim yaqinlarim ishonasizmi man hisobot ham olmayman shulardan ishonasizmi shu darajada de, ishonamanda chunki hisobotni kimdir kimnidir aldasa xudo o'zi to'g'irlab qo'yadi to'g'irlab qo'yadi bu buyoqda ham u yoqda ham bir xil payt man kimdaqarz bo'lib qolamanda bir chunki man oldi sotdida yoki man sayohatlarda bir narsa bo'lib qoladi man bir uji topaiz uni egasini e shu kimdandir sizga bir aytaylik yuz ming so'm o'tib qoldi top yo'q уже orqasi man shunaqa paytda o'sha yuz mingni bir kimgadir beramanda shu muhtojga kimni haqqi manga o'tgan bo'lsa o'shani nomidan deb qo'yaman tushunyapsizmi aytmoqchimanki hmm. kim kimni aldasa baribir hisob kitobi bu dunyoda ham bo'ladi u dunyoda ham bo'ladi ma, aytmoqchimanki shu biznes olamida mana shu temirni savdosida yoki boshqa bir ba'zi bir savdolarda mani unchalik bilishmaydi mana shu odam borni behazil bilishmaydi man hamma o'zimni o'rtoqlarim bilan shu kim bilandir qanaqadir savdo sotiq yo bir narsa qiladigan ish qiladigan bo'lsam man ular bilan tengman teng yarim ularniki teng yarim maniki tushunyapsizmi yo bir qaydadir qanaqadir sarmoya bir narsa hammasi teng yarim man shunaqa ishlashni yaxshi ko'raman chunki hammamiz o'lib ketamiz bu dunyo qolib ketadi pullar ham mol mulk ham hamma narsa qolib ketadi lekin mana shu ishda biznes biznes deyapsizmi katta yo'q unaqa emas man oddiy u katta bizneslar qanaqa kamtarlik qila qolan yo'q aytmoqchimanki birorta bir anaqalarim biznesmen bu hammasha amir temurof mazza qilaman yo'q man nimaga buni aytmoqchiman ba'zi bir biznes sohasidagi odamlar birinchi o'ringa reputatsiyani qo'yadi o'zini hurmatini siz xalq bilansiz siz odamlar bilansiz sizni masalan o'n ikki yosh o'n besh yoshli bola ham ey abdurahmon deydi ana u ellik yoshladam ana abdurahmon deydi Bunlar, yani bar -bar yani, ben, bu narsa ham baribir bunda katta plus o'ynar ekanda siz uchun plyusga ishlar ekanda bu narsa hammang bu manga birinchidan ozgina haligi nima deydi ishonch kreditlari beradi <laughs> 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 yo masalan bozorda oilam bilan masalan bozorda kiyinib yursangiz kamida to'rt besh marta rasmga tushamiz xuddi bir futbolchilardek yo'q demayman chunki mayli tushsak tushimiz deyman bu mashhurlikka bir narsa emas man umuman mashhurlikka qiziqmaganman shu paytgacha и menman o'sha menman deb shunaqalar borda haligi menman o'sha men mana juda judayam ko'p tadbirlar qilganman juda judayam bir katta narsalarda juda judayam bir davlat tadbirlariga jalb qilishgan masalan borku deylik argentina bilan o'rtoqlik uchrashuv o'zbekiston futbol jamoasi siz tashkillashtirdingiz yo'q man tashkillashtirmadim buni siz endi baribir bosh anaqada bo'ldingizku yo'q o'yin atrofidagi narsalarga ha lekin buni o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi hamda o'zbekiston futbol assotsiatsiyasini xalqaro bo'limi butun futbol assotsiatsiyasi jamoaviy buni qo'ldan kelgancha chunki bu oson narsa bo'lmadi buni shu argentina bilan o'zbekistonni shu bizni rahbarimiz bor terma jamoalar markazini rahbari azizbek haydarov azizbek haydarov ha, azizbek haydarov yaqinda intervyular berishdi <laughs> <laughs> aziz <Azbe -xaydarif. gülüyor> aka bizani o'zbekiston futbol assotsiatsiyasini vitse prezidentlari ravshan ermatov bosh kotibimiz butun bitta boshli jamoa ishladi okay. endi manga yuklatilgan qismi shu ko'zga ko'zga ko'rinadigan qismi bo'lib qoldida siz uh, o'shalarni mehnatini xalqqa ko'rsatib berishingiz kerak edi ha mana shuncha ish bo'ldi mana shu chiroyli masalan biror bir oshpaz chiroyli bir Hmm. Ha, mazali taomni tayyorladida hmm? siz shuni chiroyli qilib bezatib stolga olib kibir kelib qo'yib berishingiz kerak to'ppa to'g'ri mazali taomlarni tayyorlashda siz man osha berdim maqtash emas bir haligi kim o'zini maqtaydi deydiyu hattoki argentinani futzalchilari ham uh, argentinani o'shu saytlarini bizani xalqaro bo'limimiz hamma narsani nazorat qilib turadi qani nima bo'lyapti nima qo'yyapti deb hattoki o'sha argentina futzalchilari ham bu ikkita o'yin jahon chempionati miqyosida o'tdi shunaqangi tayyorgarlik chunki o'zbekiston futbolchilarini bayroq ko'tarib chiqishlari haligi svet keyin perriвdagi bo'lgan shoular sahar guruhlari kelishlari ishqilib hammasi butun boshli o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi jamoasini ishi bo'ldida faqat mana shu bir qismi men bo'ldim siz yakuniy qismi bo'ldingiz yakuniy qism hop savoldan tashqariga chiqib ketib qolyapmiz ha mayli endi biznes sohalari o'z yo'liga buyog'iga omad tilaymiz endi mana sekin futbolga kelamiz sirk aktyori to'qson birinchi yil toshkentga kelganikkiqsn bir to'qson ikkinchi yil toshkentga kelgan oilasiga yordam berish maqsadida e, avtobuslarda kitob sotgan pul topish uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan odam qanaqa futbolga kirib keldi yo'q anavi gapingizdan qalay hamma narsaga emas yo'q endi hamma narsaegan halol yo'li bilan topish yo' yo'q yo'q sizni bilamiz aka keling shuni boshqacha aytaman toshkentga kelishdan asosiy maqsad o'zi ikkita o'qish ta'lim olish yoki tirikchilik qilish asosiy ikkita masala yigit kishi yigit uchundyih man o'sha ikkala masalani ham qo'yib keldim o'zimga toshkentga kelish uchun shu ozgina orqaga qaytaylik yana keyinbolgakelamiz op bo'ladi toshkentga to'qson ikkinchi yil kelganimda rosa o'qimoqchi edimda teatralniy institutga borganimda olishmagan nega bir klass maktabda o'qimaganman shuni savol qilib bermoqchi edim mayli mana o'zingiz aytib berdingiz <laughs> bir klass maktabda o'qimaganman lekin xudoga shukur tillarni bilaman um, pul sanashni bilaman вот <laughs> и ishqilib uh, olishmagan institutga sababi bo'lmagan keyin mani natalya mixaylovna varyuxina degan hozir bu ayol tiriklar o'sha to'qson beshinchi yilgacha ko'p narsa boshimdan o'tgan to'qson beshinchi yilda estrada sirk san'ati kollejiga bitta tonni kiyib kelganmanda здравствуйте это я хочу учиться цирк арист deganmanda у тебя dokument есть deganlar to'qson to'rtinchi yilda hech qanaqa hujjatim bo'lmaganda bolam bir hujjat qilib kelsang keyin olamiz deyishgan keyin borib bir iloj qilib uyoq bu yoqdan kelishib to'qqizinchi sinf tugatdimi degan bir shahodatnoma olib kelganman topib kelganman ismi familiyamni qo'yib o'sha şey yozdirib kelganman to'qson beshinchi yilda o'qishga kirganman ishonasizmi hamma imtihonlarni a'lo darajada topshirganman a'lo и student haligi studentlar biletini berayotganda ham guvohnomasi birinchi bo'lib o'sha o'sha direktor ayolga yoqib qolgan ekanman abdurahmon fazilov deb turib chaqirganda de yig'laganman ishonasizmi nahotki man o'qishga kirdim sirk artisti bo'laman deb tushunyapsizmi lekin bo'ldi man to ikki ming ikki ming birinchi yilgacha sirkda ishlaganman undan xabarimiz bor sirkda ishlaganman aytmoqchimanki shu ikkitadan sirkda o'qishni ham tugatganman va tirikchilikni ham yaxshi qilib oilamni boqqanman demak toshkentga kelish asosiy ikkita maqsadni ham uddalagansiz xudoga shukur uddalaganman ho'p endi futbolga kirib kelish ikki ming birinchi yil abdurahmon fozilov sirk aktyori va endi uni futbolga kirib kelishi futbol o'sha toshkentga kelgan yilimdan oldin boshlangan dadam rahmatli yoshligimdan mani shu tojikistonda ko'p yashaganmiz boshqa mamlakat man judayam ko'p mamlakatda yashaganman dadam olamdan o'tmasdan oldin rossiyada tojikistonda ozarbayjonda turkmanistonda qozog'istonda qirg'izistonda hamma joyda bo'lganmanda ya'ni sirk san'ati bilan birga bo'lganman gastrolda yurishgan man bo'lganman o'shaning uchun man bilan ruscha qirg'izcha qozoqcha bu tillarda umuman muammo yo'q chunki yoshligimdan miyaga o'tirganda bu tillar qisqasi futbolga kirib kelish aka o'sha paytlarda shu pomir bormi kria sovetov hammasini o'yinib ko'rganman o'sha paytda dadam rahmati osha kapitak degan komandalar bo'lardi nima kavkaz tomonlar turkmanistonlar ish qilib neftchi bu ozarbayjon bo'lardi neftyanik bu bizani farg'ona bo'lardi ishqilib o'sha paytdan kirib kelganman eng bir alamli narsani aytib bermoqchiman o'zbek futbolida bir manga bir alam bo'lgan payti bir marta to'qson uchinchi yilmi to'qson to'rtinchi yili paxtakor stadioniga temir yo'lchiga qarshi o'yin ochilish uchrashuvi hozir shuni paxtakor muxlislari yo temir yo'lchi muxlislari taniydi hali hali bilaman o'shanda temir yo'lchiga muxlislik qilaman deb o'rtog'im bilan kelganman paxtakor stadon u payt haligi kichkina yog'ochchalarda o'tirardi ellik minglik sigia bo'lgan to'la stadion ochilish um, uchrashuvi o'zbekiston chempionati paxtakor temir yo'lchiga qarshi temir yo'lchi birinchi golni urgan shunaqangi zo'r o'ynayapti shunaqa zo'r o'ynayapti paxtakor yaqinlasha olmayapti darvozaga temiryo'l birinchi golni urgan shu turib b bayram qilgan bunday qarasam o'tiz oltinchi sektordami o'ttiz beshinchi setorda <laughs> o'tiribmanda <laughs> hamma muxlislar bitta man qo'qon muxlisi baqir chaqir qildim ular chidab turishdi lekin barakalla <laughs> <laughs> nimadir bo'ldiyu ikkinchi taymda ochilish marosimida ishonasizmi xuddi bir temir yo'lchini oyog'iga yo temir bog'lab qo'yishdi yoki bir qo'yib şey berishyapti paxtakor borib urolmayaptida o'zi oxiri iloji yo'q penalti qo'yib berdi sudya o'sha o'yinda hali hali eslayman penalti qo'yib berdi bir vaqt penaltidan golni urdi paxtakor bir vaqti manga hotdog bormi qo'lidagi butulkasi bormi hamma narsasi uchdida manga qarab borib o'shanda shunaqangi alam qilib ketgan manga borib shunaqangi alam qilgan qisqasi keyin paxtakor yana bitta gol urdi oxiri yutdi nima amallab amallab yutdi qilib nima q u payt lekin hozirgi paxtakor <laughs> bilan u payt paxtakorni solishtirmaymiz chunki hozirgi paxtakor zo'r <laughs> o'ynayapti mana bu chempionatimiz ham o'tgan yilgi chempion undan oldingi yil chempionlar молодцы futbol zo'r o'ynayapti toza o'ynayapti hech qanaqa muammosi yo'q qisqasi o'sha paytlardan ham shu to'qson nechinchi yildan ham futbolda yurardim rost mana futbolga kirib kelganim ikki ming sakkizinchi yilmi ikki ming yettinchi yil ikki ming sakkiz manimcha mhk stadionida m stadionida bunyodkor quruvchi e, bilan novbahorni o'yini bo'lgan o'shandan yarim yil oldin man bahodir mirzayev degan bir do'stimizga u payt man tanishmas edim xat yozganman chunki men yurardim toshkentda hamma o'yinga kirardim shuncha yil davomida hamma taniydi terma jamoani hamma o'yiniga kirardim masalan shu paxta ko'rdi ham boshqa jamoani muxlislari hamma tanishadi kirardim ну o'zimni uh, no, bir toshkentda yashasam o'zimni jamoam yo'q edida tushunyapsizmi bir kimga muxlislik qilaman farg'ona neftchi keladi qo'qon keladi muxlislik qilaman masalan lekin unaqangi fan klub fan klub unaqa narsalar <laughs> bo'lmagan o'shanda quruvchi ochilganda yangi jamoa masalan hech anaqa anaqayangilik inqilob man yozganman xat bahodir mirzayevga mana shunaqa keling fan klubini tashkil qilaylik chet ellarga o'xshab deganda ular o'sha soati javob berib mani chaqirishgan yig'ilish o'tkazgan o'shanda va o'zi yerga bitta oybek bilan yana bitta boshqa bola bor <laughs> dilshodjon degan o'sha bolalarni fan klubga rahbar qilamiz deb tayinlashayotgan bo'lgan lekin o'sha yerda yig'ilgan yuzta ikki yuzta odam bir ovozdan turib abdurahmon deb turib olgan hali hali esimda shu bola bo'lsin shu bola bo'lsin chunki o'sha paytda ham man ozgina muxlislarni ichida ko'zga ko'ringanmdi shu bola bo'lsin deyishgan o'shayera o'sha payt quruvchiga muxlislar klubiga rahbar bo'lib tayinlashgan lekin ishlamaganman quruvchida shu kungacha hali biror marta ishlamaganman bir marta oylik ham olmaganman lekin ko'plar shu yerda ishlaydi deb o'ylashgan o'sha yerda borganmi как xolis deydimi shunaqa qilib yurganmiz o'sha o'yinda navbahor bilan quruvchini o'yinida ochilish marosimida o'zbekiston anaqada ikki ming sakkizinchi yil manimcha rahmatli mirobor usmonov mani ko'rib qolgan uzoqdan ko'rgan voqeani ko'rib qolganda man yugurib yurganman u yoqdan bu yoqqa e, jon kuydirib jon kuydirib haligi bayroqlar nog'oralar haligi quruvchi shu hali bir bu zo'r bo'lyapti keyin asta chaqirib kimgadir shu bolani mani oldimga olib kelinglar degan rahmatlimo man keyin oldilariga kelganman oldilariga ertasiga kelganman ochig'i bu insonni bir o'zini aurasi bor edi o'ta kuchli inson edi borganida qo'llarim terlab ketgan hayajondan shunday yaqinlashyapman bir uch metr qolganda kabinetlarda qo'lni uz, uzatishyapti qo'lim terlayotibdi mana shunday qilib artganman yaxshilab ular ko'rib turishibdi artib u payt koronavirus yo'q edi artib ikki qo'llab ko'rishganmanda ko'rishganda o'tirib gaplashib bolam isming nima u ukeyin qayerda ishlaysan tushunib aytganimdan keyin bolam sani an hunaringni ko'rdim manga juda yoqdi sanga aytgan sharoitingni yaratib beramiz shu o'n kundan keyinmi o'zbekiston bilan saudiyani o'yini bor shu o'yinda bir chiroyli manzara qilib bergin bolam deyishgan xo'p bo'ladi deganman keyin o'sha o'yinda bir besh yuzta futbolka tiktirganmiz katta bayroq tiktirganmiz mhk stadionida esda bo'lsa uchu nolga yutganmiz g'alaba stadiondan tashqarida odamlar qolib ketgan zo'r bo'lgan bo'ldi shu bilan futbol tugadi hamma narsa bor lekin o'sha paytda şey ham endi biz ishbilarmon edik telefonimiz qo'limizda bor edi qandaydir qilib ularga bizni nomerimiz esimda yo'q qayerdan topishgan ular bu nomerni bundan oldingi kuni ham shular topishgan telefon qilib assalomu alaykum vaalaykum as assalom sizni imkoningiz bo'lsa ertaga soat o'n birga mirobborar chaqiryaptilar xonalarga deyishgan yana nimaga chaqirishyapti nimanidir parod qildimi deyishgan borsam bolam rahmat sanga juda yam boplading ana endi sani shu federatsiyaga ishga olsak nima deysan deyishgan bilmadim deganman inomjon aka zokirov degan inson bo'lganlar hozir e, ham borlar hozir nafaqadalar o'sha kishi o'zbekiston fan klubi o'sha payt yaratilgan bo'lgan shu kishiga sen yordamchi bo'lasan deyishgan o'sha kishiga o'sha ikki ming sakkizinchi yil o'zbekiston saudiya o'yinidan keyin yordamchi bo'lib kirganman ikki yildan keyin ular pensiyaga chiqib ketishgan o'sha yerda to shu ikki ming -201 o'n yettinchi yilgacha ishladimda o'sha federatsiyada o'sha paytdan beri federatsiyadaman va ham o'zimni ishlarimni ham qilardim ham futbol bilan bu federatsiyani hammasini ishlarini qilardim lekin asosan bu federatsiyada nima desam ekan naf ko'rish yo bir narsa emas chunki futbolni ichida futbolni ichida nimadir olaman nimadir qilaman desangiz natijaga erishmaysizda beraman deyish kerak berish kerak borlig'ini berish kerak ho'p uni tushundik futbolga kirib kelishni ham bilib oldim futbolga kirib kelishni tushundim bu orada bo'lib o'tgan voqealarga to'xtalamizda endi shu orada bo'lib o'tgan shu siz futbol federatsiyasida ishlab yurgan davrlarizga bunyodkorni yigitlari tutgan birinchi iphone telefon sizni sovg'angiz bo'lgan ekan shuni voqeani aytib bera olasizmi endi ba'zilari shu gol urga yoshirgan ha bu voqea birinchisi sardor rashidov bilan bo'lgan ya'ni shu alshabab az haydarov bilan lushan paytda bunyodkorga o'ynagani kelgan kim yutsa o'sha yilgi chempionga chiqish kerak edi i o'shanda sardorga aytganman gol ursang mayli golli pas berasanmi urasanmi eng oxirgi model iphone sanga подарkа qilaman deganman chiroyli o'ynab chiroyli gol urgan bittami ikkita urgan uchib urganmi esimda yo'q bunyodkor yutgan bir narsani aytaman mani xotiram yaxshi emas behazil man shunaqa esimdan chiqadigan odati bor lekin muhim narsalar chiqmaydi bunaqangi melochlar <laughs> chiqib qoladi shota qisqasi o'shanda o'sha zahoti o'yindan keyin qo'ng'iroq qilganman shu раздevalкаdan chiqib ketishiga qo'liga iphone olib kelib qo'liga tutqazishgan keyingisi yana o'sha endi endi sardor rashidovga qarshi bo'lgan qatardagi o'yinda aljashga qarshi bunyodkor o'ynayapti Uç oyunu, oyunu yutsu, ligası, ge ursaylar, ursaylar, ge, u ham o'tish o'yini o'sha o'yinni yutsa bunyodkor chempionlar ligasi guruh bosqichiga chiqadi o'shanda futbolchilarga aytganman qaysi biringlar gol ursanglar qaysi biringlar gol ursanglar o'shaninglarga ipfonni eng oxirgi modeli deganman penaltilar seriyasiga borgan o'shanda <laughs> <laughs> yaxshi bizni murod ukamiz darvozabonimiz murodjon zuhurov zuhurov ko'proq golni qaytarganda ya'ni beshta <laughs> uh, gol bo'lmagan lekin beshta iphone tarqatilgan o'shanda doston manimcha rustam ashurmatov akrom komilov akrom komilov gol urmagan akrom komilov himoyada yaxshi o'ynaganligi uchun olgan bonus ha keyin bilmadim eldormidi otabekka nasib qilmagan otabek gol urmagan manimcha o'shanda qisqasi bolalar aeroportdan tushishi bilan eng oxirgi model telefonlarni sovg'a qilganman bo'ynimga olaman buni lekin e, yana bir narsani aytib o'tish kerak o'sha telefonlardan ikkitasi ujе qaytdi qanday qilib qaytdi deysizmi mana mana bu telefon bu otabek shukurov подарка qilgan otabek shukurov yaqinda abdurahmon aka o'sha yoshligimiz paytimizda bizga yaxshi yaxshi e'tibor berardingiz sovg'alar qilardingiz deb mana shu telefonni manga sovg'a ketdi keyin yaqindagina doston hamdamov ukamiz masalan ularni yer telefoni yo bir narsa emas bir anaqa qilishmas xudoga shukur o'zim ham bu telefondan anchasini ololaman yaqindagina tug'ilgan kunimga doston hamdamov aka qayerdasiz dedi uydaman desam aka hozir bitta bola boradi dedi doston hamdamov bitta bola keldida shunday iphone pro degan katta telefonni haligi eng qimmatini oxirgisi oxirgisini doston hamdamov abdurahmon aka dedi keyin telefon qilib mani yoshligimdagi birinchi iphoneimni o'sha iphone oltimi yettimi o'shani siz manga sovg'a qilganedingiz mana hozir biz topomarman bo'ldik bu telefon sizga o'sha haligi ko'ngildan sovg'a yangisi chiqsa yangisidan yana olib beraman deb yana aytmoqchimanki nimadir <laughs> kimgadir <laughs> qilsangiz bu qaytadi deb emas shunday qilgansiz ну mana o'sha ikkitasi qaytib keldi rejada uchta bor ekan yana yo'q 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 shart emas endi shunaqa bo'lib qoldi hop mayli endi pozitiv jomonini mazza qilib eshitdik endi bu buyoq tomoniga ham o'tamiz janob babayam bilan bo'lgan janjallar podval voqeasi buni manimcha aytib beradigan vaqt bo'ldi muxlislar bilishi kerak bu narsani yo'q buni vaqti ayni vaqti hozir buni aytib berish chunki sizda o'zbek futbol muxlislari uchun butun boshli bir baza borda siz aytib berishingiz hozir şey, manimcha juda yam o'rni babayan bilan bo'lgan konflikt podval voqealari endi qanday babayan bilan bo'lgan konflikt babayan bilan bo'lgan konflikt bu личный konflikt bo'lgan mm -hmm. uh, buni jamoani ko'rsatgan o'yiniga yoki bir narsaga bo'lmagan uh, yashirmasdan aytaman man o'zim uh, sal noto'g'ri tutganman o'zimni boshida borib hammani oldida Uh, sai islaicga bir o'zimni e'tirozimni bildirganman nima nima ma'noda jamoani o'yiniga etirozyo yo'q yo' yo q yo, yo'q yo, yo. bu boshqa narsa bu umuman jamoaga mana so'z berib aytaman milliy terma jamoaga unga hech qanaqangi daxldor joy yo'q edi chunki mana buni balki sanvil вheslavvicn o'zlari ham ko'rarlar man shaxsan o'zlariga borib bitta e'tirozni bildirganmanda bu bu shaxsiy narsa edi behazil man inson mana kamerani oldida gapiryapti labs jamoani o'yiniga emas boshqa narsaga shaxsiy masalada borib e'tirozimni bildirganda hammani oldida u kishi diplomatlik qilgan indamagan indamagan keyin e, bu podvalga taalluqli joyi yo'q hali hmm. keyin boshqa joyda birma bir ko'rishganimizda shu joyga man qoyil qolganman qay hammani oldida uyaltirmagan sharmanda qilmagan u payt endi shu ikki ming il ikki ming o'ninchi yilmide shunaqa yilda bu quruvchi bilan paxtakorni ziddiyat payti bo'lgan o'sha paytda man shu paxtakorni bitta o'yinchisi mayli aytaveray bitta o'yinchisi bizga noa nomaqbul harakat qilgan bu, judayam bir xunuk harakat qilgan u ekranlarga ham tushgan dublyorni o'yinchisi keyin borib shuni borib aytganimda samvil aka indamagan ну хорошо хорошо deb qo'ygan bo'ldi keyin o'zim bilan atdelно ko'rishganda yaxshilab ko'zimni ochib qo'ygan moshdek moshdek ochib qo'ygan lekin manga bu katta dars bo'lgan va to'g'ri gapirgan to'g'ri gapirgan yaxshi xulosa chiqarganman o'zimni ikkinchi qismiga o'tamiz endi ikkinchi qismiga o'sha siz aeroport voqeasini aytmoqchisizda manimcha bu aeroport voqeasida keyin savil vicheslavovich noto'g'ri tushunganligini o'zi ham manga keyin aytgan keyin aytgan keling shuni batafsil boshidan batafsil aeroportdamiz hozir nima haqida malayziyadamiz suriyaga yutqazib qo'ydik lekin suriyaga yutqazib qo'ydik muxlislar alamzada shunaqangi bo'lganki bir biz 100 ta muxlis borganmiz hamma o'zini hisobidan borgan federatsiyani hisobidan emas hamma mustaqil borgan o'zi jamoa uchun borgan o'zbekiston uchun borgan u masalan bir hafta malayziyada bo'lgan bo'lsak bir xilga o'ylaydi dam oladi sayohat qiladi biznes qiladi shunaqa gaplar ham ko'p chiqqanda biznes qiladi yo unaqa joylarga o'zi futbolsiz ham boraveradi boradigan odam biz bir hafta futbol bilan yashadik futbolni kutdik malayziyani plajlarida futbol turnirlarini o'tkazdik o'yin kuni yutqazib qo'ydik qaytdik o'shanda ham fanlub emas o'zlari bo'lak mustaqil borgan ota bola shu aeroportga kirganda otasi futbolchilarga qarab sal nomaqbul gapni haligi uyalmaysanlarmi nimadir deb gapirib qo'yganda endi futbolchilar ham bo'lgani bo'lgan o'zi chunki o'zi ichida qaytib kelganda futbolchi ham gap qaytargan larmi futbolchimi futbolchi hmm. gap qaytargan gap qaytargandan keyin bu paytda buni otasini o'g'li kelib qolgan o'g'li kelib qolgan o'g'li futbolchiga sakragan keyin futbolchi larga aylanib ketib qolgan hmm. o'shanda ham ikkita yo uchta futbolchi bittasi sal kerosin quyib yuborgan bitta rus futbolchi kerosin quyib yuborgan paxtakor Suna... a'zosi yo'q yeah. xitoyda o'ynardi u paytda futbolchi ha yeah. uh, o'sha futbolchi sal uh, kerosin quyib yuborgan ishqilib u bo'ldi bu bo'ldi bosdi bosdi lekin sam icslav o'ylagan bu mani bolalarim mani brigadam shu fan klubni bolalari deb o'ylaganda de. keyin paxtakor podvalida yig'ilish o'tkazilgan <laughs> yig'ilish o'tkazilganda bitta bittalab tushuntirib berganman keltirib berganman keyin bu fosh bo'lgan ochilgan что bu fan klub odammas edi biz uni ko'rsatib ham berganmiz isbot qilib berganimizdan keyin fan klubda bunaqa narsa chiqmasdi bunaqangi janjal ya'ni bir tomondan hali bizni imkoniyatimiz bor edi jahon chempionatiga chiqish o'zbekistonda har doim bor imkoniyat ha oxiriga lekin o'sha payt bilasizmi o'sha koreyani toshkentda yutganimizda bo'ldi edi tan har doim bora o'ynab qo'yganmiz hattoki o'sha haligi qatarni besh nolgaa oltiyu nolga yutishimiz e kerak bo'ldi gul gen. yrganigizda ortiqcha lekin kazardik, badalga, pres, bu yerda bitta gol ursak ham chiqardikda biz bu buyoda yutqazardik u yoqda raqiblarimiz ham yutqazib qo'yardi shu bilan shanslarimiz bor edi ishqilib shu paxtakorga podvalga tushib bir press xonada bir ozgina yig'ilish bo'lgan lekin samvil akaga qoyil qolish kerak o'yinni o'yinni bizga дипломатический qilib tushuntirib bergan mana bu yerda bunaqa bo'ldi bu yerda bunaqa bo'ldi mana bu yerda mana bunaqa xato qildik Uh, sizlar su noto'g'ri talqin qilyapsizlar haligi uh, suriyani maydoni qanaqadir e deyman malayziyadagi maydon sun'iy maydonga olib borganda qanaqadir toshlik shag'allik lekin usti chim tagi tosh oyoq o'ynasa botib ketadi to'g'ri suriyani futbolchilari ham o'sha maydonda o'ynagan lekin ular azaldan o'sha maydonda o'ynab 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 shug'ullanib kelayotgan biznikilar borganda yюrприz bo'lgan qisqasi o'sha podval voqeasi bor yo'g'i unaqangi ja anaqangi olamshumul bo'lmagan bitta bittalab tushuntirib keyin biz ham unga tushuntirib berganmiz bu bizni muxlis emas edi o'zlari borgan mustaqil borgan biz tomondan borgan muxlis emas deb tushuntirib berganmiz bo'ldi bu unaqangi ja shov shuvli voqealar bo'lmagan besh tashashganmiz shu bilan haligi biz ularni tinch qo'yganmiz ular bizni tinch qo'ygan hozir qanaqa aloqalar нормальный yaxshi aloqalar hech qanaqangi man hozirgi kunda xudoga shukur futbol olamida futbol olamida birorta futbolchi yoki birorta bir fan klub yoki birorta bir murabbiy bilan ziddiyatim yo'q umuman yo'q hech qanaqangi ziddiyatim yo'q xudoga shukur bo'lmasan ham hop bir necha fursat tanaffus qilishingizga to'g'ri keldi futbolsiz yashashga to'g'ri keldi yo'q futbolsiz yashamadim o'sha yo' deylik federatsiyadan ketdi majbur bo'ldingiz keyin stadionlarda ham ko'rinmadingiz ozgincha muddat yo'q ko'rindim hamma o'yinda ko'rindim mustaqil yurdim fan klub bilan yurmadim hmm? mustaqil borib o'sha amir temurni keyib bemalol yurdim hattoki shu federatsiyada ishlamagan paytimda ham osiyo chempionatiga uh, birlashgan arab amirliklariga ikki yuzta muxlis olib bordim o'z hisobidan olib bordigiz har bir muxlis ha. to'g'rimi o'shandan bir o'ntasi bizni korxonani hisobidan bordi bizni s ishlaydigan o'zimizni korxonamizni hisobidan bordi o'nta kim ya'ni o'sha o'yinni sevadi futbolni sevadi lekin moddiy imkoniyati yo'q mayli savoldan chekinmaymiz nima uchun ketdingiz federatsiyadan futboldan nima uchun ketdi futboldan emas federatsiyadan o'sha ikki ming o'n yettinchi yil rahmatli murobr futboldan ketganlaridan keyin man qanaqadir tushkunlikka tushmadim bu inson bu insonni nimalar qilganini man bilamanda o'zbek futboliga nimalar bergan olmagan bu inson futboldan nimalar berganini qanchalik berganini bilamanda bu aqlga sig'maydigan summalarda nimalardan kechib yuborgan masalan boshqa odam bo'lsa manga shu kerakmi deb deida masalan tushunyapsizmi manga shu million million pullarni ishlatib shu narsa manga kerakmi deb de lekin yo'q bu odam birinchi navbatda bolalar futbolini to'g'ri qo'ydi mana shu mashal akademiyalar o'sha nasaf mana butun sport uz nasafi muxlisi deyapsiz o'sha nasafi ofk kubogida chempion uh, bo'lganiga rahmatli zayniyev bilan o'sha uh, qashqadaryo viloyatini oldingi hokimi bilan mirobor zufarchi uh, mehnati juda katta oson bo'lmagan bu kubok afrikani olish chunki ularni o'zini ham suvi tagida yuradigan suvlari borda afrikada ham oson kechmagan Akchumak, bu yerda juda katta bir mehnat yotibdi aytmoqchimanki o'shanda bu inson futboldan ketgandan işte keyin man qandaydir ishtiyoq o'ldida keyin bunday qarasam sal bunday bunday qarayotganday bo'lyapti ba'zi bir odamlar endi yopishib olib masalan man shunaqa xarakterim borki chaqirmagan joyga bormayman chaqirgan joydan qolmayman bunday qaradim sal neto qarayaptimi shunday arizani yozdimda shunday qilib kim sizga neto qaradi yangi kelgan kollektiv ba'zi birlari sal neto qaragandak bo'ldida sezdim buni yuzimga aytish shartemas edi sal neto qarashdi chunki hozir buni davomi bor bu narsani chunki man o'sha paytda ham o'zi kaptivada yuraman hal xudoga shukur xudo berib qo'ygan hovli joy hamma narsa topishim tutishim uh, ba'zi bir odamlar mani o'sha futbol federatsiyada bir qo'pol qilib aytdi o'g'ir liq ko'rsatishdimi shunaqa hmm. gaplar yurganki что işte abdurahmon pozilov biletlarni nazorat qilgande yurganda vaholanki man o'sha payt ham mana shu barmog'im singan biletchilar bilan urushib bitta baro kalti bo'lib <laughs> qolgan uh, qamalib ketishimga ozgina qa qolgan shu biletchilar bilan urishib shunaqangi bo'lganki terma jamoalar markaziga asqar tolibjonov kelgandan keyin chunki hamma biletlar nazorati u kishida bo'lgan terma jamoalarni o'yini biz oldin biletlarni bepul olardik fan klub biz o'sha biletlarni sotib oladigan bo'lib qolganmiz asqar tolibjonov kelgandan keyin ha bizga ya'ni bilet yigirma ming so'm tursa fan klubga o'n ming so'mdan sotilar man o'sha biletlarni majbur bo'lardim fan klublarga sotib olardim masalan besh yuzta bilet olsak fan klubgalarga aytdilar mana besh yuzta bilet o'n ming so'mdan bilet kassada yigirma ming o'n ming so'm berasan sotib olasan o'sha besh yuztadan kamida ikki yuztasi mani o'zimni hisobimdan ketardi chunki fanat zoti juda yam ko'p ular bu u pulga qodir bo'lganda olishga u odam fan klub mana bunaqa narsalar qilib yurmasdi o'rtasida o'tirardi or o'rtasida or. zo'r joyda olib o'tiraverardi E, o'shalarga man berish man shu e, şey, u yoqdan topardim bu yoqqa berardim masalanda qisqasi o'sha yangi kelgan rahbariyatga mani juda yam bir noto'g'ri informatsiyani ba'zi ularni man ham bildim kim kimlig endi u shart e, emas u shartemasda ularni kimligini ham bildim nima maqsadi bo'lganligini ham bildim qisqasi o'shanda man qarasam sal boshqacha qarash bo'lyaptimi chunki futbolda yuribdi oddiy fanati bu qayerdan bu bunaqa moshina poshina unaqa bunaqa vaholanki man o'zimni ishim o'sha toshkentga nechinchi yil kelgandi to'qson ikkinchi yild <laughs> o'sha paytdan hali u paytdagi juda ko'p narsani sizga aytib bermadim manda shunaqangi o'sha paytda dahshatli krizis bo'lgan pulim ko'p hammasi so'm kupon <laughs> so'mga aylanyapti odamlar ajiотаж qayerda nima qilishni bilmaydi pulni qayrqa qayedan nima qilishni bilmaydi nima qilganman bilasizmi bor pulimga ichimlikni nomini aytmayman reklama bo'lib qoladi bor pulimga bor pulim o'sha payt yoz bo'lganda bor pulimga moshina mashina ichimlik suv sotib olganman so'm kuponimga ichimlik suvlarini sotib olib bosib tashlaganman chunki o'sha payt suvga aralashib -şey yurardim suv bilan морojеniyga aralashib -şey yurardim bor pulimga so'm kuponimni tiyinigacha endi bir qancha bir yil ikki yil so'm kupon bo'lib yurdida o'sha so'm kuponni hammasiga olib keyin o'zbekiso'nga sotganman o'sha payt tushunyapsizmi shunaqa o'sha paytdan xudoga shukur berib yurgan qisqasi o'shanda man shunday yozganman arizamni ketganman ketganman oradan ko'rgan bo'lsanglar o'sha paytda ham man qancha futbollarda yurdim xorij mamlakatlarga ham bordim futbolga qaytarishga keyin ki umid mahammadjanovicni chaqirganman borganman xonasiga ge borganman xonasida o'tirganman o'tirganimda abdurahmon aka endi mandan sal kichkinada yoshlariman aytdimku o'tgan davr tug'ilganman deb noto'g'ri tushunchalar bo'lgan ekan oramizda bizga noto'g'ri informatsiyalar kelgan ekan rostini aytishgan yuzga прямой aytgan siz biz sizni haligi futbollarni biletini sotib yuradigan uchar bolalardan deb o'ylash shunaqa bola deb o'ylagan ekanmiz vaholanki futbolni biletini sotib qancha foyda ko'rasiz bilasizmi bitta futboldan masalan mingta bilet sotsangiz o'n ming o'n ming so'm qo'ysangiz o'n million foyda ko'rasizmi juda kichkina pulda u, u, u. bir yilda uchta işte, yo to'rtta o'yin bo'ladi ha bu juda kichkina pul man bir oylik daromadim bundan ancha ko'p xudoga shukur qarang qisqasi gaplashganmiz shu o'sha kresloda o'tirishibdi man bu tomonda o'tiribman endi bunday qilamiz keling sizni qaytaraylik futbolga chunki o'sha paytda janjal to'palanglar ko'payib ketdi bilsangiz o'ta ko'p xalq norozi edi yo'q norozi emas ya'ni o'zi fan klublar juda ko'p narsani stadionda nazorat qiladida fan klubga ham judayam ko'p narsa bog'liq fan klub agressiya ko'rsatsa xalq ham uni orqasidan ketaveradida tushunyapsizmi o'sha payt ozgina fan klubga -klub emas fan klublar ko'proq piarga e'tibor berib qolganda ya'ni fan klub bilan ishlashga shunaqa narsalar kam bo'lgan qisqasi qayting deyishdi o'ziz işte, chunki shunaqa takliflar tushdi keling mana mana shu yerda sizni xonangiz ishingizni olib boring o'zingiz deyishdi işte. man o'sha yo'q deganman bunga o'zgarish sabablar ham bor undan tashqari o'sha futboldan ketganimda yangi biznes boshlaganman boshqa ishlardan tashqari yangi biznes boshlaganman u biznesga odamlar masalan ishga kelishgan ishlashgan man ularni tashlab keta olmasdim ular tashlab ketsam chunki men bitta narsaga berilsam oxirigacha berilamanda haligi nima deydi oxirigacha bir narsani berilib ishtiyoq bilan qilmasangiz u natija bermaydi qo'l uchida qilingan narsa natija bermaydi yoki qisqasi yo uni yo buni tanlash kerak edi man umid mahamjichga tushuntirganman ular to'g'ri tushunishgan и aytganman xohlagan paytingiz futbol sohasida muxlislik sohasida qanaqa ka yordam kerak bo'lsa nima kerak bo'lsa qo'limdan kelgan hamma yordam beraman deganmanda xayrlashib juda judayam bir yaxshi notada gaplashib undan keyin bir necha marta ko'rishganmiz o'sha indoneziyada bo'lib o'tgan osiyo o'yinlarida o'zlari chaqirib olgan shaxsan o'zlari indoneziyada haligi koreyaga yutqazib qo'ygan o'yinimiz bor edi oxirida o'shanda osiyo o'yinlari bo'lganda shaxsan shu umid mahammidjonovich o'zi qo'ng'iroq qilib futbol federatsiyasiga aytib mani chaqirtirishgan chaqirtirib keling deyishgan keyin undan tashqari o'sha paytdagi fan klubdagi bolalar ham qo'shilishib man andijondan to'rt kishi keyin shu keyin yana qo'qondan bir kishi manimcha paxtakordan javohir biza borganmiz indoneziyaga borib butun osiyo chempionati osiyo o'yinlari davomida butun osiyo o'yinlarini sport turlarini inasini ko'rsatib yuborganmi вообще biz kelsak dodlab yuborgan uni videoзаписr ham bor bori efiringizga beraman ko'rasizlar agar ortali montajmi nima qiladi shu indoneziyadagilar zalga kirib kelsam abdurahman abdurahman deb kutib olishardi ular bilan ketardik assalomu alaykum desam hamma zal vaalaykum assalom shunaqangi bir zo'r xalq man shularni shunaqa yaxshi ko'raman indoneziyani malayziyani odamlarni o'shalardagi bor ba'zi bir xususiyatlar bizda yo'qda aqii masalan agar o'sha xususiyatlar namanganda bor yo siz oldin nima yo'qligini ayting nima yo'q hmm. ayniqsa toshkentda yo'q bu narsa narsahop masalan ellik mingga sotib olganman qochman mana bu tushunyapsizmi hmm. bilet olgan qoch deydi futbolga ular futbol ko'rgani kiradida bir qandaydir bir teatrga spektaklga kirgandek kiradi madaniyat bilan yo'q madaniyat muxlislikda ham madaniyat bor masalan juda judayam ko'p mamlakatda bo'lganman yevropani deyarli barcha mamlakatda bo'lib chiqqanman avstraliya o'sha yerdagi yangi zelandiya o'sha yerdagi odamlar oltmishga kirgan choli kampirlar kirib shunaqangi futbolga g'uborini chiqargani o'yin kulgi qilib baqirib chaqirib qo'shiqlar aytib mazza qilgani kiradida ular tshunyapsi shu bilan birga futbolni ko'radi biznikilar yo'q biznikilar agar mani imkonim bo'lganda shu stadionni atrofida yigirma kilometr diametrda semichka sotishga taqib qo'ygan bo'lardim boi biznikilar futbolga semichka chaqqani kiradi judayam ko'p aksariyat oldiga borib yalinasiz akalar iltimos bir qo'llab quvvatlaylik jonim akam давай o'shani ichida ham shu kungacha bor man kerak bo'lsa kimligini ham bitta tanib qolganman kirsam o'sha odamni oldidan asla o'tib ketaman ey bo'ldi yig'ishtiray qochay deydi ey hey qoch deydi hey, de, tushunyapsizmi de, de. lekin futbolga kiradi tinimsiz kiradi o'sha odamlar undan ko'ra televizorda ko'rib tomosha qilgin mazza qilasan paftorlar bilan ko'rasan stadionga keladigan odam jo'shqinlik bilan terma jamoani qo'llab quvvatlasa baqir chaqir qilib mazza qilib bu boshqa gapda hali bu sohada ham bitta o'zimni takliflarim ham bir iltimosim ham bor xalqqa вот оo'sha malayziya indoneziya o'sha yerlarga ketib qoldik o'shalar maza qildida futbolga sportga hakk e, nimaga kirsa ham o'sha indoneziya butun stadion o'zbekistonga balet qiladigan qilib qo'ydikda bu tomonda javohir bu yoqda nodirbek to'ychiyev buyoqda fazliddin shu birgalikda olib borib o'sha indoneziyani butun indoneziya xalqini o'zbekistonni yaxshi ko'radigan qilib qo'ydik indoneziya maydonda bo'lmasa bo'ldida bizga o'zbekistonni raqibi qolgan har qanday raqib bo'lmasin butun indoneziya yoki janubiy koreya o'sha qayerga borgan bo'lsak o'zbekistonga muxlislik qiladigan qilib qo'yganmiz buni orqasida ham katta mehnat yotadi e, katta mehnat ja katta bo'lmasa ham nima desam bo'ladi ularni ko'nglini topish kerak tilini bilish kerak man birorta mamlakatga borsam nima qilaman bilasizmi bu kelajakdagi shogirdlarga anaqa kamida bir o'nta zo'r zo'r so'zlarni zor zor yodlayman masalan e, indoneziyalarga borsangiz masalan bilmaysiz ularni tili malay tillari o'sha salamat datang yoki там ta, tailandkapan kap deysiz haligi yoki karischa ani ani hasiyo deb arigato deb o'rganib olasiza tillarni gambariya degani olg'a degani masalan arigato degani rahmat degani arigato gaza emas degani katta rahmat degani masalan yoki там e, koreyaga borib qolsangiz bironta haligi sarahey desangiz bu haligi yaxshi ko'raman deganda bu haligi ular shu narsalar bilan olib qo'yasizda odamni qalbini tushunyapsizmi mehr mehrini olib qo'ysangiz bo'ldi ularga ikki og'iz shirin so'z kerak tushunyapsizmi mana aytaylik -e bangladeshda hech kim kutmagan man o'zim shunday o'zim biletni olib o'zim viza ham kerak emas o'zim ketib yuborganman osiyo chempionatini saralashiga murabbiylar aytyaptida o'zlari orasida gapirganda gapirib qolar qolarkan bir vaqtda stadionga kirdik issiq yarim stadion bangladeshliklar hamma narsa ne ko'z bilan shunday bir tomonga qaramaylik hamma yarim bu buyoqda bir sektor o'zbekcha kiyingan qo'lida o'zbekiston bayroqlari futbolkalari o'rtasida abdurahmon turibdi deyishadida ya'ni o'sha joyga borib ular bilan gaplashib bitta sektor topib o'zim bilan yuzta ikki yuzta futbolkani olib borib ularga kiyintirib bayroqlarni berib ularga zarar keldimi bo'lmasa masalan bor ko'nglini topish kerakda ko'nglini topsangiz ilon ham indan chiqadi deydiyu o'shalar o'yinlarda mana shunaqa qilib mana shunaqa kal, yo'llarni qilamizda mana hozir shu haqida gap ketdi erondagi o'sha ozodlik stadionidagi to'yini eslaylik bayroq tarashib e, anaqada bundan oldin bir suhbatlashganimizda aytib bergundingiz ha yo'q bayroq talash emas bayroqni himoya qilib ha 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 himoya qilib chiroyliroq aytaman ayrooha o'sha o'sha voqea o'sha uchrashuv adashmasam bunyodkor peruzi o'rtasidagi bahs edi ha o'shanda bahs edi kirganimizda bizni mahalliy politsiya joy yo'qligidan stadionda to'qson olti mingta tomoshabin bu osiyo chempionati osiyo ligasini rekordirekordi haliacha rekordi yo'q haligacha emas urishdi uni уже kim urdi uni uni esimda yo'q kimdir urdi boshqa joyda bo'ldi bu ho o'shanda e, um, to'qson olti mingta revaldi penaltidan tepgan qoyil penaltini ham zo'r chiroyli qilib ishlab bergan qisqasi turib baqirayotganimda olib bayrami bilasizmi qaysidir bir bizni haligi urushadigan nur nursultoni qo'ldami haligi bolani qo'lidan bayroqn olib sudyaga tashlab yuborgan mana buna qilib shunaqa qilib bayroqni olib tashlab yubormoqchi bo'lganda ushlaganmanda haligi politseyskiyni tepganman eronda e, yeah. bo'lyapti ozodiyda bo'lyapti its my flag deganman no deganman its my flag deganman bu mani bayrog'im bermaganmanda hali olib qolib turib bermagan bermasdan ozgina eroncha dialektdan bo'lgan endi aytish shart emas xohlasiz irinuchun aytib beraveraman ishqilib olganmanda bermaganman bayroqni politsiya kelayotganda uni boshliqlari kelgan keyin nima deganda men ularga aytganman sani xodiming deganman mani bayrog'imni olib qo'yapti degan bu bir keyin man muxlisman deganman mehmon jamoanikini безопасность qilmasdan hamma oddiy janjal bir narsa bo'lsa afkani oldida ham dunyo arenasida ham eron javob beradi deganman a политическиy urganman o'shandan keyin bizni o'rab olishgan bayrog'imizni bermaganmiz qo'limizda qolib ketgan bayrog'imiz muxlislik qilganmiz qirqta odam borganmiz o'yin tugashiga besh minut qolganda hammamizni tushirib haligi futbolchilar kiyinib ketadigan joyga qo'yib qo'yishgan chunki уже bir nol yutyapti stadioni yoqishgan bolalar eronliklar stadionda haligi o'rindiqlarni yoqishgan o'rindiqlar yonyapti ishonasizmi futbol bo'lyapti o'rindiqlar yonyapti baqir chaqir to'palang o'shanda revalda gol urgan futbolchilar hammasi futbolkasini yechib bizga berib разел kirib ketishgan o'sha o'yinni hali hali eslayman biz shu bir sakkiz finalida biz eronda eronni İran yutyapmiz aeroportga samolyotga chiqyapmiz paxtakor o'yinni boshlayapti e, manimcha dammamni ittihodiga qarshimi yoki realni alittiqodga qarshi saudiyada o'ynayapti paxtakor ana o'sha generixni qirq sakkiz metrdan urgan golni eslaysizlar o'shanda birinchi golni ular urgan ula ula ula. biz aeroportga samolyotga chiqyapmiz yutdi bunyodkor lekin ular gol urdi же yana nol bo'ldi toshkentga qo'nganmiz o'sha zahoti internetda shunday otsak paxtakor yutib turibdi ana bayramni ustiga bayram bo'lgan o'sha o'yinda o'sha bayroq masalasi o'shanda shu bo'lganda unchalik ko'zga ko'rinarli emas lekin bayrog'imizni bermagan lekin mana bu voqeani hozir siz juda yam kamtarlik bilan aytib berdingiz to'qson olti ming muxlis ichida yana ko'zi yonib turgan eronlik muxlislarni ichida hech qanaqangi himoyasiz ularni orasida o'tirib bu ham bir qahramonlik <laughs> bizni yo'qotadigan narsamiz yo'q edi biru sakkiz final bunyodkor o'zbekiston shani uchun masalan shunaqangi kunlar bo'lganki hali ma shu pa, paxtakorni ortidan ham borganmiz liga chempionk masalan bitta saudiyaga borganimizda bir kun oldin paxtakor o'ynayapti bir kun keyin bunyodkor o'ynayapti biz o'zimizni shahrimizdan boshqa shaharga avtobus olib borganmiz masalan o'z hisobinglardan ha kimni hisobidan bo'lmasa borib o'sha paxtakorni jamoani qo'llab quvvatlab muxlislik qilganmiz o'sha anaqada boshqa boshqa shaharga borib keyin ertasiga kelib turib bunyodkorni o'zi rejamizda bo'lmagan bu narsa н keyin yeydiganmiz paxtakor o'ynayapti bugun давай deb turib ertalab yo'lga chiqib besh olti yuz kilometr bosib borib paxtakor jamoasini o'sha stadionda qo'llab quvvatlab qaytib kelib keyin uxlamasdan chiqib ertasiga o'sha jidda shahridagi al ittiqodga qarshi o'yinida anaqani bunyodkorni qo'llab quvvatlaganmiz shunaqangi hayot tarzi o'zizga yoqadimi juda yoqadida bu haqiqiy jahonga jahongashda hayot tarzida ha o'zi man toshkentda bir oy ikki oy bo'lib qolsam boshqacha bo'lib qolaman qayeqadir chiqib kelishim kerakda qayerqadir borib bir kimgadir lekin просто так ishonasizmi yo'qmi hech bir eslolmayman shunchaki borib bir marta dubayga borib dam olib kelganmiz ikkita o'rtoq ikki kishi borib ketganmiz просто borib turib dam olib bir hafta yurib kelganmiz lekin hech eslomayman bahonasiz sababsiz biror shu bir shunchaki borib dam olib kelishga borganimni eslamayman man boraman faqat sport bo'lsa futbol bo'lsa boks bo'lsa yo bir qanaqadir sport turi bo'lsa o'shani sabab qilib boramanda chunki haligi foydali va rohatli narsani birlashtirishni yaxshi ko'ramanda gap muxlislik haqida ketar ekan o'zbekiston terma jamoasi umumansha xalqaro miqyosdagi klublarimiz o'yinlarida jamoamizni qo'llab quvvatlash uchun stadion kelgan muxlislarni boshqa xorijdagi muxlislar bilan solishtirganda qay darajada tafovut bor o'rtasida muxlislik madaniyati darajasi faqat yo'q muxlislik madaniyati madaniyat degan joyda olib turaylik ho'p muxlislar o'rtasida qanaqa farq muxlislarni o'rtasida haliginda aytib o'tdim bir xil payt yer bilan osmon osmondayda sababi nimasi sizni xafa qiladi mani xafa qiladigan narsasimi stadiondan chiqsak maylimi hozir tashqariga mayli mana kecha kuni internetda bitta haligi rolik keldida bu tiktoklar degan narsada man umuman yo'qman man yoqtirmayman buni va bu narsani insonni hayotini o'g'irlovchi narsa deb bilaman tiktok hmm. insonni hayotini hayatını... o'sha tiktok bo'lmagan narsaga ko'ra qirq qirqi qiri lekin o'shani o'rniga ki bir kitob o'qish kerak yoki uyda bir birorta yumush qilish kerak mana masalan mani uyimda bir bir sotik joy borda o'sha bir sotik joyni ham yarmida kashni chekilgan yarmida ukrop ekilgan chesnok ekilgan hozirgi kunda e, yarmiga gul ekilgan ya'ni o'sha narsandan m foydalanamanda nimadandir bir yaxshi narsasi bor o'sha tiktokdan ham ko'rib borib o'sha bir boshqa shni qigan yaxshi tiktokda bukun bir narsa deb qo'ydi shekilli yo' yo yo'q yo'q man umuman yoqtirmayman shu tik tokop telegramda ham telegramim bor man ochib ko'rsatishim mumkin birorta bir anaqangi gruppa yo'qda manda faqat qanaqa shu sportga oid kanallar gruppalar keyin познавательный sportga a'zomisiz a'zoman bor bor albatta borman sport onda sonda mana azamatjon bo'ladi qisqasi shu darajada a'zomanki har bitta xabarni sinchiklab o'qiyman bitta ikkita harf bo'lsa nim noto'g'ri harf ketib qolgan bo'lsa o'sha joyni skrinshot qilib bunday qilib kimgadir jo'natamanda mana shu yerda xato ketibdi deb qo'yaman hattoki shu haligi informatsion saytlar bor masalan o'shalarda ham mashhur o'zbekiston informatsion sayti bor uchta harfli uchta harf bor uz o'shani <laughs> ham xatolar chiqib qoladi redaktorga jo'natib turaman aka okay, mana mana bu joyda bitta harf xato ketdi deb qisqasi futboldan tashqariga qaytamiz yana tiktokka o'sha narsa tiktokda yozilgan ekan ha o'zbekistonda futbol bormi deydi o'zi qiz bola bolayapti qiz bola o'zi san kimsan masalanda hayotda nimani qoyillatib qo'yding <laughs> nimaga erishding <laughs> erishding keyin yana <Kinyanaşı>, shu <ıı>, askiyachilar qiziqchilar <laughs> <laughs> qiziqchilar qo'pol qilib aytganda masxarabozlar o'zi aka ishonasizmi o'zbekistondan uni taniydiganlar ham o'ziga o'xshagan anaqalar taniydi haligi yengil hayot yengil yelpilar hayotda bir narsani qiqir kıkır qiqirdan boshqa narsani eplab qo'ymagan masalan lekin kuladi kimni ustidan kuladi futbolchilarni ustidan kuladi qanaqadir boshqa bir narsani ustidan kuladida nimalarni ustidan kuladi vaholanki bu islomda juda katta gunoh birovni ustidan kulish futbolni ustidan kuladi jahlim chiqib ketadida shu payt ayniqsa bitta avaz ohim degani yaqinda ko'rib qoldimda behazil boru oldimdan chiqmayapti shu odam behazil yaqinda bir azizbek haydarov ham shunga o'xshagan narsani gapirib o'sha hmm. odam oldimdan chiqsa yuziga aytaman siz o'ziz nimani epladingiz to'rtta bir qiqir qiqir bilan hattoki qilib yurgan ishi ham rahmatli hojiboy tojiboyevni uslubini bir olib o'sha uslubga o'xshataman deyaptiyu o'xshamayapti baribir o'xshamaydi hamda вот aytmoqchimanki o'zi qiladigan hajviyasi plyus o'n sakkiz undan boshqa narsa bilan kuldira olmaydi rahmatli hojiboy tojiboyevga o'xshab oddiy bitta so'z bilan kuldira olmaydi qachon qaramasa shu plyus o'n sakkiz shu beldan pasti lekin futbolni ustidan kulishni bilishadi a bu futbolchini mehnatini mani o'zim o'g'limi futbolchi o'g'lim futbolchi lekin mana xohlagan joyda tik turib aytaman o'zim shu o'g'limni futbolga yetalab bormaganman yig'lavergan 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 futbol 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 mahalladan bolalar olib chiqib ketavergan katta katta yosh demak sanda biror narsa bor ekanda deb olib borganimda bittada bunyodkor olgan mana hozirgi kunda bunyodkorni uh, dublyorlariga qabul qilindi yosh bo'lishiga qaramasdan umuman aralashmayman ishiga bir xil ota onalar borib futbolchini ustida turadiyu yo'q umuman bir xil payt hafa bo'lib ketadi o'zi ham dada kelmaysiz deb bormayman ishim ko'p aytaman mardmisan erkakmisan mehnat qil isbot qilib berdingmi borib treneringga aytmayman bir narsa qil qisqasi aytmoqchimanki shu askiyachilar kuladida qo'llab quvvatlaylik futbolchilarimizni sportchilarimizni qo'llab quvvatlaylik shuncha yil kuldik shuncha yil издеваться qildik shuncha yil ularni yomon otliqqa chiqardik xalqimizdan shu gap kelganda bir iltimos qilib so'rasam mana qatar jahon chempionatiga chiqish hozir gruppadagi vaziyatimiz ham ja unaqangi shokolad emas saudiyani borib uyda yutishimiz kerak boshqa raqiblarni hali gapirmayman ularni ham yutish kerak qo'llab quvvatlaylik futbolchilarimizni chunki man bularni mehnatini bilamanda mana jasur jaloliddinov buni oxirgi paytlar ja yulduzga aylanib ketdida say say saytlarda shu ba'zi bir shu agentlari boshqa narsa man shu bolani futbol o'ynab mana chiqib zamenda butsasini yechganini ko'rganimda yig'lagim keldi shu bolaga nega oyog'i go'sht <laughs> bo'lib yotibdi go'sht ishonasizmi go'sht qavarib qizarib go'sht bo'lib yotibdi zamen bo'ldida travma oldi aka shu bunday qilsa suyagi chiqib ketadida tushunyapsizmi shu darajada и bu bolani jasur bu bitta jasurni misolini aytyapman bu bola qanaqangi vaziyatdan chiqib keldida bu bola qanaqa qiyinchilik bu bola ko'chada hali man aytdimku yotib yurgan paytim shunaqa bo'lib yotirib yurgan paytlari ham bo'lganda bu bolani qancha qiyinchiliklarni ko'rmagan bitta bumas mana shu doston hamdamov ham akrom komilov ham otabek shukurov ham mana shu bola endi ko'zimni oldida o'sgan bolalar jamshid iskandarov ham jalolidin masharipov ham jalolidin masharipov mana hozir paxtakorda звезда lekin man shu bolani bilaman shu bolani bilaman bu uni yomonlash yo bir anqa qilish emas mana shu jaloldin ma, masharif misolida aytaman yoki jamshid iskandarov yegani ovqatga puli bo'lmagan bir vaqtlar shu darajada shu paxtakor uchun o'zbekiston uchun futbol futbol shu bolalar tashlab ketsa bo'lardi masalan sirk tashlab ketdimu topolmayapman pulni boshqa joydan tirikchilik qilaman tashlab ketsa bo'lardi lekin shular maqsadiga erishish uchun moldek ishladi buni futbolchini bir yarim bir soatlik trenirovkasi yoki shu bir to'qson minut maydonda yugurishi boru uncha muncha bokschi yoki boshqa sport turidan ancha og'ir o'ta og'ir oson emas bu narsa juda qiyin bitta akademiyada besh yuzta bola shug'ullansa o'sha besh yuzta boladan beshtasi futbolchi bo'lib chiqishi mumkin qolganlari yo'q bo'lib ketadi besh yuztadan beshta beshta bu bir foiz degani qolganlar yo'q ketadi yoki birinchiligi ikkinchiligi mana shunaqa mana shunaqa qilib ya'ni ustida ya yani ishlolmaydi mana просто man uzoqqa ketmayman o'zimni o'g'lim yarim yildan beri travmada o'tgan yilni yarmini o'tgan yilgini yarmini har kuni onaqa bilan ukol bilan chiqib o'ynadi o'n olti yosh bola o'ylayapsizmi hozir har kuni suzishga boradi chunki doktorlar yozgan har kuni qanaqadir tokka boradi mana shu paxmi bir narsa degan joyi bir jarohat olgan bu jarohati bo'yi birdaniga o'sib ketdi hozir o'n yetti yosh bo'lib bir yuz sakson yetti bo'yi e, o'sib dastdan e, mushaklari o'sa olmadi yaxshi futboldan jarohat olmadi bu hali futboldan jarohat olmagani shuni o'zida shuncha ovoragarilik shuncha ovoragarchilik va o'g'lim aytyapti dada deyapti xudoga shukur deyapti doktor aytyapti saniki eng osoni hali sandan battarlari kelib yuribdi bizga ya'ni futbolga sportga jonini tikyuboradida futbolchilar jarohatlar mana yaqinda qo'qonni futbolchisi qanaqa travma oldi ko'rdinglar yaqinda bitta futzalchi manimcha agmkni futzalchisi oyog'i mana shu ikkiga bo'linib ketdi ikkiga bo'linib ketdi azizlar futbol uchun deb kelinglar mana shu ikki ming yigirmaiik yigirma ikkinchi yil qator jahon chempionatiga saralashda birga birtani bir jon bo'lib qo'llab quvvatlaylik o'shanaqangi videolar kelsa tarqatmaylik mayli bitta tasavvur qiling mana avazohin tomosha shu nima degan bo'lardiz mana бра sizdan hurmatli otang oting hlabba avaz ohinga abdurahmon fozilovdan murojaat hurmatli avaz aka va avaz akaga o'xshash hamkasblar sizlardan bir iltimos qilamiz nafaqat futbolchilarimizni butun sportchilarimizi mazg'ava qilib o'zi hayotda bir narsaga erishmagansizlar masalanda to'rtta odamni kuldirib tirikchilik qilasizlar to'yma to'y yurib bo'ldi bir eplab bir narsani qilib qo'ygan joylarni bilmayman vatan uchun nima qilib qo'ydinglar uni gapirmasak ham bo'ladi to'g'ri xalqni kayfiyatini ko'tarib yurasizlar bu shunchaki quruq kayfiyat qolasizda <laughs> bo'ldi iltimos qanaqadir chiqish qilsanglar ham sportchilarimizni ayniqsa futbolchilarimizni qo'llab quvvatlab chiqinglar san'atkorlar ba'zi birlari hammasi ham emas juda yam ko'p san'atkorlarni bilamiz masalan shu ozodbek nazarbekov alisher fays endi shogirdlari bo'lgani uchundir dirbarka uh, jahongir poziljonov futbolga aytab sportga aytabi bir nechta qo'shiqlar yozgan iltimos qo'llab quvvatlaylik mana shu mazg'avani bas qilinglar o'zinglarni atrofingdagilarni hajiya qilib yuraveringlar futbolchilarni vatan himoyachilarini chunki ular vatan himoyachisida o'zga maydonda o'zga davlatga borib o'ttiz mingta qirq mingta odamni oldida mana man deb jarohatini ham shikastini ham borini ham berib chiqadi agar qayerdadir nimadir xato qilsa xato qilmaydigan faqat allohda hech qaysi bir futbolchi maydonga chiqqanda yutqazaman yo bir narsa qilaman yoki pul ishlayman deb chiqmaydi jonimni beraman g'alaba qozonaman vatanimni himoya qilaman deb chiqadi o'sha o'zbekiston bayrog'ini bog'lab diliga bog'lab mana shu belgini qo'yib formasi bilan vatan himoyasiga chiqadi ya'ni askar qo'lida avtomat bilan vatan himoyasiga chiqsa bular oyog'ida koptoq bilan himoyada chiqadi iltimos hurmatli askiyachi haziyachilar mana shu pas qilinglar tiktokchilar ham qo'llab quvvatlanglar manimcha bitta o'zbekistonda borda bu, bu narsa boshqa joylarda hech ko'rmadim futbolchini yo bir narsani ustidan kulganini malayziyaga borganimda butun ellik mingta stadion to'la turadida jamoasi qanday o'ynashidan qat'iy nazar qo'llab quvvatlaydi raqib jamoa e, yutib ketsa raqib jamoaga qarsak cha oladi o'zini jamoasini qo'llab quvvatlagan holda raqib jamoaga qarsakch oladi so'kmaydi urushmaydi bugun yutqazdik keyin yutamiz deydi ya'ni sadoqatlida vatanga sadoqatni bir turi sizlar ham shu hajviyada chiqarsanglar hattoki raqibni yomonlamasdan ham o'zimiznikini maqtab sizlar qo'linglardan keladi chunki mana avazoxon aka va boshqalar bolangiz yiqilib tushsa qo'lidan ushlab ko'tarib qo'yasizmi ko'tarib qo'yasiz uyoq bu yog'ini qoqib qo'yasizmi qoqib qo'yasiz mana shu futbolchilar ham bizni vatanimizni farzandlari akalarimiz ukalarimiz jigarlarimiz qo'lidan ushlab ko'taraylik qo'llab quvvatlaylik bir tanib bir jon bo'lib oxirigacha boraylik ana o'shanda tomosha qilasiz qanaqa o'ynashni bular nima bular endi mayli san'atkorlardan qaytaylik xalqqa ham aziz vatandoshlar jigarlar akalar ukalar opalar singillar tiktokchilar telegramchilar blogerlar hamma bitta maqsad sari qadam tashlaylik qo'llab quvvatlashdan to'xtamaylik tinimsiz qo'llab quvvatlaylik sen zo'rsan sen yaxshisan deb o'shanda bola sen yomonsan san unaqasan san bunaqasan o'shanaqa bo'lib ketaveradi san zo'rsan san kuchlisan sen qodirsan san, san buni eplaysan deb futbolchilarimizni butun sportchilarimizni qo'llab quvvatlaylik ana unda ko'rasiz qanaqa o'ynashni bo'ladi ular uyalganidan ham o'ynaydi kerak bo'lsa borini berib o'ynaydi o'sha maydonga jonini berib o'ynaydi chunki man esimda avstraliyada bo'lib o'tgan osiyo chempionatida bizni muxlislardan bittasiga fikr kelgan o'sha yerda rus tilida yozganmiz chunki rus o'yinchilar ham bor edi umri но победи deb ya'ni za degan yozuv qilyganmiz zа o'zbekiston bayrog'ini qo'yganmiz no, умри но победи deb chunki saudiya bilan o'yin di ana o'shanda uch birga yutganmiz futbolchilar o'yindan keyin aytganda o'sha yozuvni ko'rib biz ichimiz boshqacha ayniqsa иgгнатий нестров u anaqada sal duduqlanadigan bola a bu там такой написали вообще degan заплакал deganda tushunyapsizmi o'yni bayroq uchun o'ynagin o'lsang o'lgin lekin g'alaba qozongin deb yozgandikda mana shunaqa bo'laylik bir tani birjom bo'lib boshidan oxirigacha qo'llab quvvatlaylik inshaolloh qatarga albatta birga hammamiz boramiz pandemiyani tugatib ikki ming yigirma ikkinchi yil xudo xohlasa bir tani birjam bo'lib boramiz qatar o'shanda va'da bergan osiyo chempionatida jahon chempionati bo'lsa ishtirokchilarni hammasiga vizalarni atmen qilamiz degan xuddi rossiyaga o'xshab boraylik men jahon chempionatiga bordim bittasiga emas ikkitasiga emas ko'piga bordim o'z ko'zim bilan u muhitni ko'rdim bu futboldan u futbol farq qiladi u muhit farq qiladi kelinglar shu jahon chempionati sari qadam tashlaylik bir marta shu futbol jahon chempionatiga borsa bu nafaqat futbolga o'zbekistonni iqtisodiyotiga o'zbekistonni kelajagiga katta ta'sirlar ko'rsatib ko'rsatibyuboradi sababi o'zbekiston nomi sport arenalarida mana boks maydonlarida qanchalik yangrayapti lekin futbol baribir nomer один sportda yurtimizda <laughs> shunaqa futbol jahon chempionatida ladies and gentlemen please welcome uzbekistan national team deb turib shu jahon chempionatida e'lon qilganda butun dunyo larzaga keladi o'shanda futbolchilarimiz undan beshbattar o'yin ko'rsatadi demak kelishib oldik bir birtan bir jon bo'lib oxirigacha birga bo'lamiz mana bu hing'ir hingirlarni hıngır yig'ishtirib qayerdadir chiqib qolsa o'chirib tashlaymizda futbolchilarimizni qo'llab quvvatlaymiz chunki ular bizni akalarimiz ukalarimiz jigarlarimiz bir kishi hamma uchun hamma bir kishi uchun olg'a o'zbekiston vou to'g'risi anovi anaqani aytdingizku plakatni o'l lekin g'alaba qozon to'g'risi shuni yani, o'sha yerda o'liging qolsa qolsin lekin g'alaba qozon lekinmn o'zim g'alati bo'lib ketdim endi futbolchilarni tasavvuri bu qandaydir bir kichik bir kichkina bir ish bu o'zi aslida unaqa ulkan ish emas lekin futbolchilarga bu ta'sir ko'rsatgani bu qoyil demak agar futbol muxlislari xohlasa o'z yigitlarini yanada yaxshiroq o'ynashga majbur qila oladi majbur qila oladi faqat bu yo'l bilan emasda haligi shu saytlarda komentlarda o'qib qolaman mana yaqinda futzal argentina bilan o'ynadi argentina futzalda jahon chempioni braziliyaga beshta gol urgan javobsiz bitta man post qoldirganman yo там saytlarda yozishyaptida ha nechta urarkan nia qilarkan o'sha yerda rustam umarov ochiqchasi yozyapti o'zini nomidan uyallaring deb чо за фигня deyaptida endi ruscha gapiradi vаm не стыдно deyaptida haligi hali o'yin bo'lmagan lekin o'yin bo'lmagan biznikilar уже sindirib bo'ldida bolalarda настройni tushunyapsizmi nechta ekan ha nechta ekan nechta yer ekan lekin o'yinni ko'rdinglar o'zinglar jahon chempionlariga qarshi yaxshi <mura>, mur, munosib o'yin ko'rsatishdi tengma teng işte. to'g'ri baribir ular jahon chempioni baribir ularni man mashg'ulotlarini ko'rdim bitta gol futzalda bu hech narsa hech narsa emasda bu o'sha besh kishi bo'lib o'ynaganimizda urib ham qo'yardik vaziyatlar ham bo'ldi nechi ham bo'lishi mumkin edi lekin juda zo'r o'yin ko'rsatishdi işte. jahon chempionlariga qarshi bolalarimiz a lekin shu yerda o'sha saytlardagi kommentlarda bolalarimiz yoradi bolalarimiz teshadi bolalarimiz zo'r o'ynaydi deb yozganda xuddi shu hozir gapimni davomi bolalar qanaqa o'ynardi nima o'ylashadi o'qimaydimi oy o'sha saytlarni sizlarni saytinglarda ham o'qiydi boshqa saytlarda ham o'qiydi facebookda ham o'qiydi hamma joyda tiktok ham instagram hammasida bor bolalar lekin bular maydonga chiqmasdan bu o'zimizni masalan sizni bolangiz kurash maydoniga chiqyaptida siz bolangizni qo'llab quvvatlashni o'rniga o'g'lingizga aytyapsiz o'g'lam bu kuchli raqib bunga baribir yutqazasan deyapsizda haligi sindirdingizda de, qalbini sindirdingiz dadasini dadasini ishonchi bo'lmasa unda qanaqa o'zida ishonch bo'ladi ya'ni bu dadasini ro'liga vatanni qo'yaylik biz muxlislarni qo'yaylik shu futzalimizga yo futbolimizga o'zimizni ishonchimiz bo'lmasa qanaqa qilib biz jahon chempionatiga chiqishni xohlaymiz nima o'zi o'zidan chiqib qoladimi biz bekorga o'n ikkinchi o'yinchi degan nomni olganmizmi o'n ikkinchi o'yinchi bo'laylik nima bo'lishidan qat'iy nazar muxlislarimiz qo'llab quvvatlashsin ba'zi birlari bor edi chiqib olib o'zlaricha bannerlar yozib bir narsalar qilib futbolchilarni so'kib bir narsalar qilib yurgan bir xilgi muxlislar ham bo'ldida nimaga erishdi hech narsaga erishmadi faqat o'zini yomon ko'rsatgani qoldi odamlarni oldida uni kim yaxshi ko'radi bilasizmi ularn o'ziga o'xshagan hamtoolar yaxshi ko'radi o'ziga o'xshaganlar ha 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 bo'ldi haqiqiy muxlis bir tiyinga olmaydi uni bannerini ham uni yozib olgan narsasini ham uni lozungini ham bir tiyinga olmaydi haqiqiy muxlis keladi qo'llab quvvatlaydi chunki u haqiqiy muxlis vatanparvar muxlis o'zini o'g'lini o'zini bolasini o'zini jigarini qo'llab quvvatlayapti yana o'sha gap kelinglar komentlarni yig'ishtiraylik bir marta turib beraylik shu nechi yil bo'ldi mustaqil bo'lganimizga mana o'ttiz o'ttiz yil davomida har bir qoqilganda kulamiz qotamiz вообще mazza qilib o'zimizcha bir hajvala qilamiz katta sahnalarga olib chiqamiz qo'llab e, quvvatlaylik erkak bo'laylik bizni onamiz tugqanda o'g'il bola tug'dim degan mana shu kungacha man ming jahlim chiqqanda ham jahlim chiqqanda ham qo'llab quvvatlab kelaverganmanda baribir umid ishonch e, ming bo'lsa ham mayli o'sha hattoki o'sha lobanovni qornini ham qo'llab quvvatlaganmanda ishonasizmi yo'm bu juda ham qiyin bo'lgan bo'lishi qiyin bo'lgan lekin o'sha bolani man ham qo'llab quvvatlaganman man nima uchun chunki u vatanimiz sha'nini himoya qilganda bilasizmi u manman manman deb darvozada turmagan u tushunyapsizmi u borini bergan darvozada mayli besh olti kilo og'ir yuki bo'lgandir balki uch to'rt kilo man ochiqchasi aytishim mumkin xohlagan o'yinchi borib sergeyevdan so'rasin nima bo'lishidan qat'iy nazar milliy terma jamoamizni qo'llab quvvatlaylik barchasini qizlarnikini o'g'il bolalarnikini o'n olti yoshllarnikini hammasini umumiy qilib oxirigacha boraylik ko'raylik oxiri nima bo'lishini sal qoqilganda anaqa qilmaylik bir yana battar o'zimiz sababchi bo'lib qolmaylik o'sha şey futzaldi aytyapman rustam umarov ochiqchasiga yozyapti ey biz maydonga chiqmay qo qolaylik bo'lmasa deyapti tushunyapsizmi biz nima qilyapmiz bu yerda de de. de deyapti bu ochiqdan ochiq o'sha odamga javob qaytaryapti majbur bo'lyapti o'sha bola saytga kirib o'sha yerda hattoki u milliy terma jamoa futzal bo'yicha kapitani sardori lekin majbur bo'lyapti o'shani shunchaki kuzatib o'tkazib yuborsa bo'lardi diliga lekin mardlik qilib nima qilyapsizlar sizlar deyapti o'shai aytyapti shuning uchun boshqalarchi bu mayli chiqarib boshqalar ichiga olyapti o'ynagisi keladimi o'ynagisi kelmaydi uni men shu uchun shu muxlislar uchun o'ynayman shular uchun o'ynayman shu so'kadi uyoq buyoq undan ko'ra boshqa mamlakatni fuqaroligini olib boshqa joyda o'ynaganim yaxshi deydi tushunyapsizmi ishonasizmi hozir kulishingiz mumkin mana shunaqangi muxlislarni dastidan bir vaqtlari mana shu o'g'lim bir o'n to'rt o'n besh yoshida zo'r o'ynayaptida shu bunyodkorda juda yaxshi himoyachilik qilyapti shunaqangi fikr o'tdiki mani o'g'lim shu terma jamoada o'ynashi kerakmi degan fikr o'tdida kim uchun o'ynaydi ota sifatida sizda o'tdi shu fikr shu fikr o'tdi mandan chunki hozir muxlislay sani o'g'lingga biz zor emasmiz deyishi mumkin lekin man ota sifatida o'g'lim uchun o'yladimda shu muxlislar uchun chunki futbol muxlislar uchun to'g'ri pulda muammo yo'q alhamdulillah shu muxlislar uchun o'ynaydimi dedimda tushunarli lekin baribir vatanparvarlik yuqori oldi nima bo'lsa ham yonsa ham o'lsa ham kuysa ham agar shuni taqdiri futbolchi bo'lsa o'zbekiston uchun o'ynaydi shu bayroq uchun o'ynaydi agar nasib qilib peshonasiga yozib terma jamoaga chaqirishsa o'ynaydi vatan uchun jonini borini beradi xuddi e o'sha gap o'sha jasur jalolidinov oyog'i qavarib qoni chiqib yotibdida lekin baribir ertasiga kiyinib yana o'zbekiston formasini kiyib sepib halii muzlatadiganlarni sepib baribir maydonga tushadi nimaga jamoani qo'llab quvvatlash kerak jamoaga yordam kerak bir tani bir jon bo'laylik один за всех все за одного deydimi endi nima deydi kminat savolnar beraman avjiga chiqamiz yo'q yo'q bu avjiga emas o'zi butun intervyu avjida bo'ldik butun intervyu yo'q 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 buni hali endi qayta ko'rganingizni o'zingiz sezasiz tasavvur qiling o'zbekiston jahon chempionatiga chiqdi kechqurun o'yin tugadi ertalab nima bo'ladi o'zbekistonda bir fantaziya qiling u kuni ertalab bo'lmaydi kechqurun soat yettida o'yin boshlandi to'xtang obdon fantaziya qilamiz jahon chempionatiga chiqdik qani shuni sizni fantaziyangiz bilan man indamay o'tiraman birinchidan jahon chempionatiga chiqdik to'xtang o'yin hal qiluvchi o'yin o'sha hakam hushtagi chalindi va undan keyingisi biz manimcha gapirolmayman yo'q nimaga albatta bu hozir o'zbekistondagi eng nima deydi eng jonkuyar muxlisni fantaziyasi qiziq hammaga bilasizmi hozir shu gapni aytganingizni o'zimdan g'alati bo'lib ketdim <laughs> endi faras qiling man man mana shu gapingizni o'zida manda hozir уже butun badanim jivirlab ketdida hushteyh cholindi jahon chempionatiga chiqdi necha yillik ota bobolarimizni orzusi bu mani ko'z oldimda hozir mani turdali degan dodamiz bor edilar o'zbekiston fan klubini a'zosi edilar sakson uch yoshlarida olamdan o'tdilar shu kishi janubiy koreya bilan o'zbekiston <laughs> babaam murabbiyligida bunyodkorda o'ynaganda aynan o'sha beshinchi sentyabrmiedi nechinchi sentyabr edi o'shanda tug'ilgan kunlari edi bu insonni o'sha inson yaqinda olamdan o'tdilar o'sha kishini esladim ota bobolarimiz orzusida shu inson shu doda rahmatli terma jamoani jahon chempionatiga chiqsa bolam mani olib borasan deb ishonasizmi har bitta terma jamoani o'yiniga paxtakor jizzaxdanmi shu paxtakor tumanidan kelardi futbolga onaqalari bilan kampirlari bilan kelishardi shu dodani orzu havaslari jahon chempionatiga chiqdik o'sha kuni manimcha biz uxlamasdik butun o'zbekiston uxlamaydi bu koreyasi ham yaponiyasi ham hammasi chetda qolib ketadi ular bu his tuyg'u bilmadim tasavvur tasavvur qilyapmiz fantaziya yo'q ishonasizmi aqlimga sig'mayapti bu narsa sig'diring shuni harakat qilib ko'ring ko'chaga chiqdingiz shaxsan siz qanaqa o'tkazasiz o'sha tunni u tunni birinchi navbatda uxlamasdan uyga kelmasam ham kerak balki bilmadim yozda bo'ladimi qishda bo'ladimi shu manimcha stadionni o'zida bir besh olti soat qolib ketsa kerak biz bu futbolchilarni chiqarmaymiz birinchi navbatda stadiondan maydonga tushib ketmasak keraku hozir yordingiz lekin hozir qanaqadir fantaziyasi bor odam dodlab dodlabrisi bir aytib tashlash mumkin lekin bu aqlga sig'maydigan narsada lekin buni sig'diramiz xudo xohlasa mana shu safar qatarga chiqqanda shu xoh bunyodkor stadionda bo'lsin bu o'yin oxirgi o'yin balki xorij mamlakatda bo'lsin o'sha aytaylik xorij mamlakatda bitta o'yinda o'ynadik o'sha o'yinda jahon chempionatiga chiqishni naq qildi endi faraz qiling aeroport qani yoshlarimiz xitoyda osiyo chempioni bo'lib kelishdiyu vaholanki bu osiyo chempioni o'zi shu nomiga o'tilgan osiyo chempioni edi osiyo chempionati edi kelishdi qanaqangi kutib oldi xalq chiqib o'sha mehmonxona o'zbekistonni oldida qanaqa -kan shoular bo'lib ketdi lekin bu hammasi peshka bo'lib qoladida buni oldida manimcha shu samolyot samolyoti bilan bir traplarda kutib olishib shu butun shu aeroportdan to bilmadim mustaqillik maydonigacha bo'lgan yo'l bularga bunaqangiga s mustaqillik maydonini bezb ora kerakda kelib shu futbolchilarimizni butun man mirjallal akani bitta narsasini aytib bermoqchiman ho'p jahon chempionatiga end bu sir edi shu kungacha man bilaman mirjalli aka bilardi <laughs> endi uch kishi bilamiz yo'q endi butun o'zbekiston biladi yani. <laughs> butun dunyo biladi mirjalli aka jahon chempionatiga braziliyaga kak o'zbekistondan vakil sifatida taklifnoma olishdi borgani man o'zim o'zim viza oldim nimaga borib kelganman oti edi. Ah! edia moskvaga braziliya elchixonasidan hmm. vizalarni oldim o'zim o'zimni hisobimdan bordim o'zim mana san pauloyobearz degan shaharda futbol bo'lyapti argentinaga qarshi gollandiya mirjallo aka bir o'zi o'tirgundi man qayergadir chiqib ketdimda shunday kelsam mirjolil aka ko'zida yosh turibdida lekin oqib ketmagan ko'z hozir mana sizda bo'ldi shu narsani hozir ko'rdim shu narsa turibdida mirjolik aka tinchlikmi toshkentda hech gap yo'qmi yo shundaq qilib e abu deyishdida de. abu deyishadi demadi faraz qilgan mana shu yerda biz o'ynasak jahon chempionatiga chiqqanimizda qanchadan qancha futbolchilarni taqdiri o'zgarib ketardi futbolchilar mayli o'zbekistonni futboliga bo'lgan e'tibor o'zbekistonni o'ziga bo'lgan e'tibor qanaqa o'zgarib ketardi shu yerga chiqa chiqolmadikda ya'ni ellikka kirgan odam shu qatarda besh birga yutdikmi olti birga yutdikmi nechi birga yutdik muhim <laughs> <Şu>, emas <laughs> asosiysi bitta gol yetmay qoldi bitta gol yetmay qoldi o'sha o'sha odam mirjalli aka o'tirib udda maydonga qarab tik qarab turibdi shunday ko'rib qolib qo'rqib ketdim birinchi nimadir bo'ldimi deb o'yladimda endi o'shanda man ham jivirlab ketdida badanim shu yerga chiqqanimizda qancha futbolchilar taqdirini o'zgartirib yodik ha bu chiqolmadikda chiqolmadik dardini bir qisqa qilib aytdida o'sha payt bori endi shunaqangi o'zbekiston qahramoni o'zbekiston iftixori shunaqangi bir sportchi futboldagi nomer bir inson desak ham bo'ladida de. shubhasiz legenda legenda shu Şu inson shunaqa gapni manga gapirdida dilini ochib borib endi faraz qiling jahon chempionatiga chiqsak qanaqangi bir nimalar bo'lib ketardi buni so'z bilan ifodalash qiyin manimcha shu futbolga qiziqmaydigan eng bir shaxmatchi ham futbolchi bo'lib ketardi futbol muxlisi bo'lib ketardi tushunyapsizmi azizlar Burtana bir tani birjam bo'laylik oxirigacha boraylik shuncha yil oxirigacha bormadikda sal qoqinsa kulaverdik ustidan bolalarni har xil gaplarni yozaverdik hajiyachilarimiz hajviya qilaverdi avjiga chiqaverdi shunaqa qilib konsertambit ko'proq sotiladi deb keyin qarang sizlarni konsertinglarni avjini sizlarni haligi o'n sakkiz plyus narsaglar olib bermayapti futbol olib beryapti tushunyapsizmi demak futbol sizlarni ishinglardan ustun turadigan narsa futbol mavzusi hammaga yoqadigan mavzu agar sizlar shu mavzuni iloji bo'lsa jim tursanglar undan ham yaxshi chunki qo'linglardan bir bundan boshqa narsa kelmaydida iltimos hamma o'zbekiston mayli askaychilar ham bu yoqda qolsin o'zimiz xalq komentlarda boshqa joylarda nima bo'lishidan qat'iy nazar birtani birjam bo'lib qo'llab quvvatlaylik ana o'shanda ko'rasizlar bular qanaqa o'ynashini ular kerak bo'lsa uyalgandan o'ynaydi agar ja shunaqaga olib borsak lekin man bularni bilaman har bittasini bilaman har bitta terma jamoa a'zosini bilaman nechtasini ichidagi dardini ham bilaman ular manga dardini sochadida sizlarni yozayotgan kommentilar yoki chiqarayotgan tik keyin bularni o'ynagisi kelmay qoladi ochig'i to'g'ri bu nozlanadi uyoq buyoq qilish emas g'urur borda ta'sir qiladi man mani o'zimni ham birorta ish qilsam kimdir yomonlasa bir narsa qilsa qilgim kelmay qoladida shu bolalarimizni ko'ngildan boricha qo'llab quvvatlaylik qo'limizdan kelgancha tinimsiz har qanday vaziyatda men ham qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman aytaylik o'sha stadionlarga chipta narxlarini iloji boricha man federatsiya bilan kurashib arzon qildirib qo'ldan kelgancha bepul qilib bo'lmaydi chunki bu fifani o'zini katta kriteriyalari bor biletni narxigacha o'zi fifa belgilab beradi boricha chunki hozir futbolimizda jonkuyarlar qo'lidan kelgancha rahbarlik qilyapti hamma sharoitni yaratib beryapti o'rtoqlik uchrashuvi desa o'rtoqlik uchrashuvi zbor nima deydi yig'in desa yig'in yığındı, qilib beryapti bunaqa koptok desa bunaqa koptok qilib beryapti hamma narsani qilib beryapti biz ham muxlislar ularga zo'r sharoit yaratib beraylik tinimsiz qo'llab quvvatlaylik shu bunyodkorda stadionda paxtakorda stadionda boshqa joyda stadiondi qayerda bo'lishidan qat'iy nazar bir kishi hamma uchun hamma bir kishi uchun harakat qilaylik ana o'shanda ko'rasiz oxirida nima bo'lishini inshaalloh olg'a o'zbekiston faqat olg'a siz terma jamoamizga o'sha muxlislik qilgan o'yinlarda g'alabalar mag'lubiyatlar yetarlicha bo'lgan lekin o'sha mayli endi g'alabalar o'z yo'liga sizga eng alam qilgan uchrashuvni eslay olasizmi sizga muxlis sifatida juda yam alam qilgan uchrashuv terma jamoamiz ishtirok alam qilgan alam qilgan alam qilgan uchrashuvlar o'zi ko'p bo'lgan eng alam qilgani aytaylik bunaqa deylik jamoaviy o'yin bilan yutqazib jahon chempionatiga chiqolmaganlarimiz yoki osiyo chempionlar ligasida guruh boshida qolib ketgan ular mayli man jigarlarim uchun ukalarim uchun endi o'sib kelayotgan futbolga endi qadam tashlab hayotda futbolchi bo'layotgan ukalarim uchun alam qilgan bitta o'yin bor chunki man o'zimni o'ylayman lekin man atrofimdagi odamlarni ham ko'proq o'ylaymanda tailand e, mochiov murabbiy o'n olti yoshlilar osiyo chempionati bundan oldingi guruh bosqichida hamma komandalar tilka porasini chiqarib tashladi chunki mo'chinov juda yam yaxshi komanda yiqqan haqiqiy o'n olti yoshliklarni yiqqan haqiqiy haqiqiy ichida haligi o'qlangani yo'q mochinov xuddi bir pas o'ynaydida u past o'ynab hozir kombinatsion futbol kombinatsion futbol olib borib katta xolasini ko'rsatib keladi hammani yutdi biru to'rt finalga chiqdi chorak finalga chiqdi keyingisi yarim final endi uje uni yutsa jahon chempionatiga chiqadi manimcha e rajamangala stadionimidi yoki bitta stadion hali endi bunga bir o'n yildan oshib ketdi o'sha bolalar ko'zida qon quyosh chiqib turibdi bugun bizni kun shunday stadionga kelishimizdan yarim soat oldin yomg'ir boshlanyapti yomg'ir borgan sari kuchayib bordi shu darajada xuddi bir chelakda quyganday yomg'ir u maydonda bilchillab shuncha suvda suvdabu maydonda hech qanaqasi mumkin emas biz o'yladik keldik maydonga kirdik yuz foiz rajamangala stadioni endi esladim o'sha stadionda o'ynab bo'lmaydi afikani hech qanaqangi qonuni bilan man o'yladim hozir bu o'yin qoldiriladi biz ertaga endi o'ynaymiz dedim oldindan chunki bizni samolyotimizni biletlari ham вот hamma narsa tayyorda keyingi et etaplarga bir vaqtda o'yin boshlanyapti shushtak cholyapti man hayron qoldim chunki stadionni ahvoli standartga javob bermaydi nafaqat standartga просто oxirigacha aytdiy o'yin boshlanyapti man qarayapman futbol federatsiyasidan mutasaddi shaxs kelgan u lavozimda o'tirib ishlaydigan odam u bemalol haqqi bor pastga tushib hey to'xtat bu birinchidan jarohat olinadigan o'yin ikkinchidan afrikani o'zini qonunlari bor kopto birinchi tepaga tashaladi pastga tushib sakrash kerak sakramasa u o'yin bo'lmaydi bu bir ikkinchi kriteriya koptoni dumala dumalatish kerak dumalamasa bu o'yin bo'lmaydi kerak bo'lsa komandani olib chiqib ketish kerak edi o'sha o'yinda lekin bizni o'sha paytdagi futbolda ishlagan o'sha bo'lim rahbari maydondan pastga tushmadi afkni xodimlariga pretenziya qilmadi bizni bolalarimiz majbur bo'ldi o'ynashga suriyaga qarshi suriyani bolalari ikki metr ikki metrdan bilasiz ularda pasportni xohlagan kun borib olishingiz mumkin u mamlakatda bo'lganman ahvolni ham ko'rganman qanaqaligini xohlasa o'n beshga kirgandan keyin borib turib man o'n ikkiga kirganman deb metrkam olaveradi o'zi to tug'ilib o'sguncha ham hech narsa hujjat olmaydi delar o'qlangan o'qlangan ko'rinib turibdi hammasi soqol mo'ylov qo'ygan o'n olti yoshli bolalar pas beryapti uzoqdan bizni bolalar bilchilab kelguncha badagi zoda burrib borib bizga gol uryapti o'sha o'yinni uchu birmi to'rt ikki manimcha yutqazdik manga alam qilgan o'sha o'yin bo'ldi nimaga alam qildi bizni o'sha bolalar jahon chempionatiga munosib bolalar edi o'sha bolalar ham hozir ko'rsa buni eslaydi juda yig'laganman o'sha o'yinda uncha muncha narsaga yig'lamaganman yig'laganman o'sha o'yinda nimaga yig'laganman o'sha bizni mutasaddi o'sha futbol federatsiyasidan borgan shaxs vipda o'tirishni o'ziga afzal ko'rgan pastga tushib afrika bilan sport qilishni mana bunaqaga borib man bu bolalarni o'ynatmayman bu bolalar bo'lmaydi bu yerda o'ynashga jarohatli deb turib turb olsa bo'lardi afrikaga o'tkazish kerak chunki afrikani har bir kuni pul o'sha o'yinni o'tkazmasa ertasiga yana malayziyaga talantga pul to'lab berish kerak bir narsa qilish kerak nima ilib bo'lsa ham musobaqani o'tkazish kerak o'sha yerda oyoq tirab olsa bo'lardi o'sha odam lekin u odam oyoq tira olmadi u yerda turdi o'sha mag'lubiyat garchi kichik mag'lubiyat bu o'n olti yoshllar jahon chempionatiga chiqmasa chiqmabdi bo'lgan mag'lubiyat lekin manga o'sha bolalar osha o'sha o'n olti yoshli bolalarni ko'zidagi o'ti so'nganiga o'sha bolalarni yig'laganiga yana ham alam qiladigan nima bo'lgan bilasizmi birinchi taym tugayapti suriya urush bo'lyapti mamlakata kirib ketyapti ikkinchi taymga chiqyapti ipidan ignasigacha almashgan kiyimlari mixday chiroyli bizni bolalar chiqib kelyapti suvga tushgan mishiqdek shilta o'sha kiyimlarda faqat olib siqilgan boshqatdan kiyishgan chiqib kelishyapti şey tushunyapsizmi man o'shanda shunaqangi alam qilgan bizni bolalar bu alamli narsada bu bu yutqazish emas mayli jahon chempionatiga chiqmadik o'shanda bizni bolalarni xor qilishganda o'sha o'yinda xor qilishgan mana u kungi nimada ham oti nima edi yuz ming dollar ilib qo'ygan degan intervyularni ko'rdimi o'sha odamlar ham bordi o'sha payt tushunyapsizmi to'g'risi tushunmadim endi o'shalarga telefon qilgan odamlar <laughs> o'sha payt o'shalar <laughs> ham <laughs> bo'lishi mumkin tushunyapsizmi o'shalar o'sha tushunyapsizmi o'sha odam o'sha yerda o'tirdi tushmadi pastga vida u kishi o'zi tilni ham bilmaydi lekin o'shanda borib o'shan tarafini olib bolalar bilan qilganda o'sha bolalarni g'urun ertasi kuni unaqa suriyani beshta urardi darvozasiga bizni bolalar o'zini kombinatsion futbol o'ynashganda ular водный polo o'ynashdida ular nimani hisobiga yutdi o'zini govdasini hisobiga uzun pastlarni hisobiga bolalarni turtib borib bo'lsa ham urib yutdi siyosiy darajada manimcha bu yerda suriyani yutishi ham o'sha fifa pifalarga ham kerak edi chunki bu yoqda suriya ezilyapti urush janjal bo'labyotdi bu tomonda nimadandir ularni xursand qilib turish kerak edi manimcha lekin o'sha payt o'sha alam o'sha mag'lubiyat manga juda katta alam qilgan hattoki boshqa kattalarni jahon chempionatig chiqaolmaslikdan ham ko'ra mana shu bolalarni qo'pol qilib aytganda xor qilishgani mana shunaqa qilishgani alam qilgan juda alam qilgan o'zim ham 'alati bo'lib ketdim eshitib to'g'risi chunki o'qilanmagan yigitlar mo'chinovni o'zimiz ham yaxshi bilamiz haqiqatparvarmur mo'chinov ketib qolgan bilasizmi o'sha voqeadan keyinmi yo'q mo'chinov o'zbekistondan ketgan boshqa mamlakatda boshqa boshqaydhap bilmadim nima uchun ketgan lekin shu trenerlik faoliyatini boshqa mamlakatda manimcha boshqa mamlakat fuqarosini ham oldi yo'q balki ko'p shunaqa narsalarni ko'rgandan ketib qolganman nohaqlikdan deysizmi hali ham bor haliyam bor lekin hozir sezgan bo'lsangiz qattiq kurash ketyapti juda judayam qattiq kurash ketyapti bu necha yil kerak bo'ladi bu kurashda g'alaba qozonishimiz uchun nima deb o'ylaysiz agar yaxshilab bir kurashishsa bitta narsada nima desam ekan mana shu korrupsiya degan narsaga hozir kurash ketyaptida qattiq bu korrupsiya hozir bu korrupsiya bo'lib ketdida ismi chiroyli bo'lib qoldida buni korrupsiya bu bizga o'sha sovet davridan qolib ketganda qonimizda ishxonadan nimadir o'g'irlash undirib kelish undirib chiqish o'sha man hali hali eslayman o'qib student bo'lib yurgan paytimda tekstil kombinatda mani yaxshi ko'rgan qizim ishlardi endi bo'ydoq bo'lganmiz tekstil kombinatda kirib chiqqanida shu o'zini kiyimini tagidan bir besh metr materialni o'rab olib chiqardida <laughs> <laughs> o'ziga tushunyapsizlarmi hozir futbolimizda ham shu narsa borda <laughs> futbolda bor ba. bor ya'ni bir nodir xo'ja degan o'rtog'im bor mani mayli endi sizlarga konkurent sayt bo'lsa h xafa bo'lmaysizlar bu bola ham mana bir azamat degan o'rtog'im ham bor buni ham dardlari facebookda chiqib turadi bular ham biladi bulara bitta narsani aytaman qotasiz yana o'sha sirk mavzusiga qaytamiz hop o'sha afrikalik futbolchilardan biri bir do'stim aytib beryapti manga yaqin do'stim <laughs> aytaveraman qaysi kamanda andijonda o'ynagan <laughs> ho'p oyligi ellik dollar bo'lgan nima qiladi yashaydimi yeydimi u nima qiladi yeb ular bilasizmi yeb ichsa o'sha joyda komanda jamoada o'ynasa o'zini shu masalan bunyodkorda o'ynadim yoki agemkada o'ynadim o'zbekiston chempionatida o'ynadim deb o'zini statusini qo'shib olsa keyin qayergadir bir borishga bir osonroq bo'ladi kuchsizroq chempionatga masalan malayziya boshqa u o'zbekistonda o'ynab kelgan ekan deb olishlari mumkinda endi o'sha bola o'sha afrikalik pochtaga kelib uyiga pul jo'natyapti nima deyapti bilasizmi yo'q bu kamsitish yo bir narsa emas bu alam yana qirq dollarini uyimga jo'natasan deyapti o'n dollarini qaytarib berasan o'zimga deyapti tushunyapsizmi agar bu yaxshi futbolchi bo'lsa yo bir narsa bo'lsa bu u ellik dollarga o'ynamaydida bu ya'ni qancha ellik dollar qancha besh yuz ming so'm bo'ladimi besh yuz ming so'm ya'ni lekin o'sha bola bitta o'rinni egallab turibdida o'sha bir o'zbek yigitini egallayapti o'zbek yigitini o'ynab turibdi o'rniga hozir shunga qattiq kurash boshlangan ya'ni o'zbekiston futbol assotsiatsiyasida maxsus inspeksiya bor bir necha yoshi o'qlangan bolalarni topdi ham uni joy joyiga -jo tushirib o'zini narsalarini ham bajardi ham bajardiham o'zini amaliy ama ishlarini va ma uzman -uzman man o'zim ham o'zimga ahd qilganman agar deganman shu terma jamoaga behazil ikki ming uchinchi yillarga o'g'limni pozitsiyasiga yoki birorta joyga o'qlangan bola kelsa mani o'zim birinchi janjal ko'taraman deganman mayli ma o'g'lim o'ynamasin chunki u o'qlangan bola bitta yaxshi talantni o'rnini egallab qo'yapti tushunyapsizmi yuz foiz yuz foiz ikki ming uchinchi yil mayli boshqani dardini bilmadim o'zimni o'g'lim bo'lganligi uchun ikki ming uchinchi yil bola agar kimdir kelib bir narsa bir joyni egallab qolsa agar men o'shanga janjal ko'taraman degan lekin hozir ungacha bormayapti hozirdan inspeksiya bor oldin bo'lmagan bunaqa inspeksiya oldin bo'lgan choy ichib o'tirishganda xonada hozir shu inspeksiya ishlayapti juda yaxshi ishlayapti nafaqat bolalar bilan balki shu refiriylar bilan ham ishlayapti ko'rdinglar o'zinglar natijalarini ishqilib yaxshi ish olib borilyapti shu agar g'irromliklarni futbolimizdan chiqarsak o'z uz o'zidan halollik bu natija olib keladida bu singib ketgan shu bu hamma joyda shu ko'ryapsizlar hokimiyatlarda ham bor har xil sohada bor shu nimadir yulsam deydida de. lekin nimadir bersam deyish qiyin kamdan kam o'sha şey, nimadir bersam degan joylarda natija bo'lyaptida tushunyapsizmi masalan aytaylik nasaf akademiyasi qanchadan qancha futbol chiqarib berdi haqiqiy hali ham chiqaryapti mashal akademiyasi hozir og'ir kunda og'ir ahvolda lekin qanchadan qancha futbolchi chiqarib berdi bunyodkor akademiyasi qanchadan qancha talantlarni chiqarib berdi tushunyapsizmi o'sha şey keyin yangi yer yangi yerni ahvolini borib u kuni bir ko'rdim man akademiyasiga bordim ishonasizmi yigirma yil oldingi yog'och ikki etajlik haligi bolalarimizga ikki etajlik yog'ochli anaqa olamiz o'shanaqa turib agar biz o'shalarni bolalarni yoshlarni mana rahmatli mirobbir usmonov paytida qanchadan qancha akademiyalar sport maktablari ochildi o'shalarni natijasini mana hozir ko'ryapmizda sh eldor shomurodov ham otabek shukurov jaloliddin masharipov masalan shu juda yam ko'p munday nazar sasa bugungi avlod ha, yulduzlari ha, hammasi shu qaysi akademiyadan chiqqan mana o'zinlar kelajakda bir shu bugungi avlod yulduzlarini ochinglar qanday yaxshi futbol maktablaridan chiqib keldi hozir mana yaxshi ish olib borilyapti juda ham ko'p futbol rahbariyati yuribdi joyma joy sektorma sektor borib ko'ryapti kimni qanaqa dardi bor qaysi akademiyani kuchaytirishimiz kerak kechagina nasaf haqida bitta ikkita narsa o'qidim hali unchalik aniq tafsilotlarga ega emasman lekin agar biz nasafni yo'qotadigan bo'lsak katta yo'qotish bo'ladi tugadi tugadi chunki nasaf mashal bu vohani yuragida tushunyapsizmi iqtidorlar makoni albatta shomurodov masalan shu mashal deylik paxtakor hozir yarim jamoasi ham nasafdan chiqib ket bilasizmi xudo xohlasa paxtakor ham tezroq ochsin shu akademiya paxtakor jamoa borda man akademiyasini bilaman qayerlarda shug'ullanib yurishini qanaqa sharoitlarda shug'ullanib yurishini tushunyapsizmi paxtakor akademiya akademiya deydi bundoq akademiyasi o'zi yo'q bunday o'ylab qaraganda Ma man xohlayman paxtakor mana shu million million pullarni mana shu futbolchilarni ba'zi birlariga bergandan ko'ra suar qilib bir uch to'rt etajlik akademiya qilib bu yoqda to'rtta beshta haqiqiy polyalar yana bir narsani aytib o'taman mayli intervyumiz cho'zilib ketdi yo' mazza qilib eshitib o'tirmn bir <bish2otra> narsani aytaman dardimni aytaman o'zbek oh. futbolini eng katta dushmanlaridan biri nima bilasizmi yo'q bilmayman o'zbek <gibata> hozirgi paytda yangi yosh avlodlar chiqmayotganligini dushmani nima bilasizmi <gibata> nimani hisobiga eldor shomurodovlar zo'r bo'ldi nimani hisobiga odil ahmedovlar zo'r bo'ldi nimani hisobiga denisovlar yoki ke aytaylik shu geyner anaqalar zo'r bo'ldi bilasizmi nimani hisobiga ular искусственный polyada kam o'ynadi deyarli o'ynamadi sun'iy maydon o'zbek futbolini eng katta dushmani hozirgi kunda buni man bir necha marta joyga aytdim bir necha joylarga aytdim yetkazolmayapmanda lekin boshqalar ko'tarmayapti bu mavzuni sababi sun'iy maydon o'ta jarohatlida sun'iy maydonda bel og'riqlari kelib chiqadi tizza og'riqlari kelib chiqadi hozir undan katta yana dushman bor uni ham aytaman balki bu muxlislikka muxlislikdan chiqib ketayotgandirman sun'iy maydonlar o'sib kelayotgan avlodimizni yarim yo'lda mana mani o'g'lim yana o'g'limga chunki nimaga o'g'lim deyman ko'zim oldida o'sayotgand futbolni bular o'ynab boshlaganda masalan o'ttizta bola boshlagan bo'lsa hozir shu o'g'limni atrofidagi o'g'lim bilan birga o'sgan bolalardan uchta yo to'rtta qoldi qolgan tashlab chiqib ketdi nimaga jarohatlar girdobida qoldi bu bunaqangi maydonda <kip> sun'iy maydonlarda ko'p jarohat oladi hattoki shu sun'iy maydonda oddiy shilingan narsa oddiy maydonda shilingandan ko'ra bir oy kechroq bitadi ya'ni o'sha sun'iy maydon shililgan anaqa yara bo'lib gazzak olib kiyimbia shu paytni ichida kerak bo'lsa bir xillar ota onai e bolam qo'y deb deoradi deb dei man bolamga necha marta bolam desam yo'q yo'q dada deb hozir aytyapman yarim yildan beri jarohatini davolayapti aytmoqchimanki mana shu sun'iy maydonlar mana mashalda shu nasaflarda oldinlari o'sha qishloqlarda sun'iy maydon kam bo'lganda ular haqiqiy maydonda daladashtda nimaga braziliya zo'r ular dala dashtlarda shu yerda haqiqiy maydonda nimaga germaniya zo'r germaniyani akademiyalari mana shlotter akademiyasini bilardimda ko'p tanishib chiqqanman daraxtzorlarni ichida haqiqiy maydonda qatar nimani hisobiga osiyo chempioni bo'ldi qatarni hamma maydoni haqiqiy maydon o'sha u ikki ming sakkizinchi ikki ming to'qqizinchi yillarda o'sha o'n besh yoshli ko'targan bolalari yigirma beshga kirib turib ikki ming o'n to'qqizinchi yilda dubayda osiyo chempioni bo'ldi nimaga haqiqiy maydonda o'ynab ular chempion bo'ldi o'sha sun'iy maydon o'sib kelayotgan bolalarimizni sakson foizini sindirib yuboradida o'nta talant maydonga kelsa to katta bo'lguncha o'shandan ikkita yoki bitta qoladi qolganlari jarohat girdobida qoladi ya'ni bel og'rig'i paydo bo'ladi bularda judayam ko'pida bel paydo bo'ladi mani o'g'limda ham chunki tinimsiz sun'iy maydonda o'ynadi lekin man tinimsiz vitamin pul pul vitamin pul vitaminlar katta pul turadi bizni akademiyalarda vitaminizatsiya nol yo'q akademiyalarda vitamin bilan boqish a futbolchi shunaqangi ter to'kadi unga tinimsiz vitamin ayniqsa o'tish yoshida o'tish yoshlarida vitamin yo'q nimaga nemislar hammasi haligi bahaybat bahaybat zo'r chunki vitamin tinimsiz beriladi ularga vitaminizatsiyani kuchaytirishimiz kerak to'g'ri ovqatlanishni kuchaytirishimiz kerak и undan keyin eng katta ikkinchi dushmanimiz bu nafaqat futbol dushmani balki sog'lom turmushimizni dushmani bu bizani quruvchi biznesmenlarimiz va hozir birinchi xayolimizga keladigan narsa eshonguzarda buzilgan stadion ha bu bittasi siz bu kecha efir so'nggisi so'ngisi so'ngisi bilasizmi nechtadan nechta maydon tumanlarda surxondaryoda qashqadaryoda buxoroda samarqandda viloyatlarda tayyor maydonda u uni tagidan kommunikatsiya o'tmagan tushunyapsizmi uni tagidan kanalizatsiyalar o'tmagan uni bir buzayotganda bir qilib million million sarflab o'sha joyni bir iloj qilib qo'lga kiritsa bir chiroyli to'rtta dom tushadi million million pul bo'ladi u domlar agar iloji bo'lsa o'sha ishonbuzar videosini bir berib ketinglar shu gapimni orasida o'sha maydonga man borganman haqiqiy chiroyli maydon iltimos shu haligi ovaz oxinga aytgandek hurmatli hokim buvalar hurmatli biznesmenlar yosh avlodga maydon qoldiraylik chunki u maydonlarda faqat futbol o'ynashmaydi o'sha haligi sakson uch yoshli doda deganim har kuni turib o'zini maydonida beshta beshta kurug yuguradi yugurar edi alloh rahmat qilgan bo'lsin iltimos maydonlarimizni buzmaylik chunki bu maydonlar hokimiyatlar tasarrufida bu maydonlar buzilib ketaveradida ha o'rniga chiroyli dom qurish kerak odamlarga uy qilish kerak a lekin u domlarni biznesmenlar quryaptida u domlarni manimcha kerakli mutasaddilar o'zi bilib oladi nimani hisobiga o'sha yerlarni qo'lga kiritganligini o'sha maydonlarni asrab qolaylik bu ichimdagi dardimda eshonguzar bu oxirgi tochka ham emasda bu undan boshi ham emas oxiri ham emas iltimos shu futbol va sport maydonlariga tegmasdan undan ko'ra biznesmen ekansiz mana eshonguzarni atrofini ko'rdikda dom shu shu birorta kvartirani puli bir bir qancha bir to'rt yuz millionmi o'sha to'rt yuz millionga o'sha stadionni bir obod qilib bir haligi chet ellarda ko'rganmanda avstraliya malayziya boshqa mamlakatlarda haligi toshkent sitini ichida qo'yib qo'yibdiyu unaqa shug'ullanadigan u ham puli bo'lib qoldi hozir o'sha shug'ullanadiganlarni ko'paytiraylik odam sog'lom turmush ko'rsin тем более bu yil yoshlar hamda sog'lom avlod yili o'sha stadionni ishonguzardagi stadionni va boshqa stadionlarni buzmanglar iltimos abdurahmon aka bugungi suhbat uchun samimiy suhbat uchun kattakon rahmat ishlaringizga rivoj terma jamoamizni o'shani fantaziyangizga sig'madi siqqan kuni xudo xohlasa birga bo'lish nasib qilsin xudo xohlasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik hammasi uchun rahmat aka birga nafaqat qatar maydonlarida balki keyingi jahon chempionatlarida ham birga qo'llab quvvatlash terma jamoalarimiza nasib qilsin nasib qilsin olg'a o'zbekiston olg'a sportuz